Ya biz konuşmamız kere. Bütün dünya şu tizim gördükken biz hala utanmıyoruz. Şunun için Merhamet Murat Ali Sarıç vazifelerini bir vasıta yapın. Kegin bu seminar treni ortalığı. Sorularını Ne biriyle, sağ ol. anıla valiyle. Kegin işler devamında bu kemşirle ya yol koyulması kere. Merhamet. Assalamu alaikum seminer katnaşları. Bugün de bu soru cevap kılıp bana şu yolu modül platformasını sıfatlı taşkil kılış ve birbirimizden uz fikirlerimizi organik strukturanı takamlaştırış için yığıldık. Sizler bile Kopra bana akbarat teknolojileri cevap verildiğin hadımlar bu ki yığıldı. Çünkü yani başka hadımlar hem var, onlar çukurak organik kirede. Aslında yükletilenekin demek sizler Mamçı ko'proq bilsanlar kerak. To'g'ri biz qisqa muddatda ancha-muncha ishlarni qildik. Bu ham nima deydi, juda ham hajmli ishlar deb hisoblasak bo'ladi. Hamma yaxshi ishladi. Lekin mana yil yakuniga kelganda nima deydi, ozgina xatoliklarimiz bo'lib, mana 2-3 kundan beri biz modul tizimini ishga tushira olmadik. Qisqacha mana shu paytgacha bo'lgan ishlar haqida mana ko'rsatadigan bo'lsam, raqamlarni ko'rsatadigan bo'lsak, mana elektron resurs yuklanganlar. Qarasanglar 1220 ta elektron kurslar yuklatilgan. Elektron resurslar soni mana PDF doc videolarda 56024 ta. Juda ham katta sifralar bular biz uchun. Vaholanki bizning foydalanishimiz 90%dan kam, 75-69 ni ko'rsatib turibdi. Lekin bu ham nima deydi, unaqa kichkina sifra emas. Lekin nima deydi, yana o'z ustimizda ishlashimizga to'g'ri keladi. Endi bu yerda ba'zi bir joylarda dublirovaniy bo'lib ketgan joylari bor. Hozir mana sizlar bilan gaplashib olishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun strukturani qanday ko'rinishda ochishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun ba'zi bir kafedralarimiz bor. Bir semestr bitta fakultet keladi, ikkinchi semestr boshqa fakultet keladi. Bizga qilishimiz kerakmi mana shu bitta fanni agar soatlari mavzulari to'g'ri bo'lsa, dublirovat qilib, modul tizimida, platformada joyni egallab yotishi. Bir xil bo'lsa nima kerak bu? Misol uchun, uni birinchi semestr, ikkinchi semestrga bo'lib qo'yamiz, birinchi semestr leshfak keldi, ikkinchi semestr sanfak keldi. Yoki bo'lmasa boshqa fakultet qilamiz, soatlar bir-biriga to'g'ri keladi. Agar soat to'g'ri kelmasa, uni demak, biz boshqacha yondashishimiz to'g'ri keladi. Mana shu joylarni ko'rishimiz kerak bo'ladi. Mana talabalarimiz soni 4000 magistrlar hammasi ko'ringan va umumiy foydalanuvchilar soni bizda 5000 dan ortiq. Endi Moodle platformaga kirish hammamiz bilamiz. Endi mana hozir yil boshlanishida yana ko'p savollar, murojaatlar ko'payib ketdi. Shotam Jalich, ba'zi bir domlalarimiz o'zining login parollarini esdan chiqarib qo'ygan, telefon tinmaydi, talabalar ham xuddi shunaqa iltimos bo'ladi. Akt xodimlari mana shu domlalarni login parollarini o'zingizlar bitta joyga saqlab qo'yasizlarmi? Bizaga tinmasdan murojaat qilyapti. Mana bir kunda bir 50-60 ta murojaat faqatgina login parol almashtirish bo'yicha. Va login parolni ochishni kafedrada yangi assistent olgan bo'lsanglar, sizlar sentralizovanni qilib bersanglar ham bo'ladi. Hamma assistentlar hozir bizning oldimizga yugurib kelishyapti-da, hammasi kelish shart emas. Bizga faqat mana shu olingan yangi xodimni aytaylik lotinchada yozilgan familiya ismi sharifi mavjud bo'lsa elektron pochtasi va kafedran ingliz tilida latinchada to'liq to'g'ri yozilganligi kerak bo'ldi. Biz o'zimiz ochib sizlarga jo'natib yuboramiz. Kelib ketib o'tirish shart emas. Mana shu narsani ham hamcha akt xodimlari markazlashgan holda qilib bersa yaxshi bo'ladi bizaga. Keyin ko'pchilik domlalarimiz o'zlari kiritadigan bo'lishdi ma'lumotlarni video roliklarni ham qo'yib yuborishgan. Biz joyni hozir kichkina qilib qo'ydik, 10 megabaytgacha qisqartirib qo'ydik va hech kim o'tkazib joylamashmayapti. Shuning uchun sizlardan iltimos bo'ladi, hammalar hozir elektron pochta bilan ishlaysizlar. Gmail Google kompaniyasini pochta xizmati Gmaildan bitta akkaunt olsanglar, sizlarga 15 GB joy bemalol beradi. Mana shu joyni ochgandan keyin shu yerda nima deydi, video rolikni joylasanglar ham bo'ladi, cloud, ya'ni bulutli texnologiyasida hamma resursdan joylab turib, просто bu yerda nima deydi, bolalar uchun ssilkasini berib qo'ysak bo'ladi. Mana ssilkani ko'chirib olinglar va URL adres degan joyga shundoq ko'chirib kopirovat qilib qo'yamiz, bo'ldi. Shunda bizani nima deydi, platformada nagruzka bo'lmaydi va YouTube kanalda bilasizlar, agar video rolik qo'yiladigan bo'lsa,
eng tez va dasturli bo'lgan kanal hisoblanadi video portal. Bemalol undan studentlar foydalansa bo'ladi. Endi mana bizga kelishib olishimiz kerak bo'ladi. Mana agar kurs ichiga kiradigan bo'lsak, birinchi bo'lib u yerda demak e'lonlar degan joy bor. E'lonlar. E'lonlar degan joyga bizga sizlar bilan kiritishimiz kerak bo'ladi. Asosiy mana bu me'yor hujjatlar bo'ladigan bo'lsa, studentga tegishli bo'lgan, faqat shuni kiritishimiz kerak bo'ladi. Kalendar tematik reja. Va mavzular ko'rsatilgan bo'ladi haftalar bo'yicha. Yoki bo'lmasam adabiyotlarmi, yoki bo'lmasam ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Bir haftadan keyin oroq nazorat, yoki bo'lmasam bir oydan keyin bizada itoviy kontrolni bo'ladi. Mana shularni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. O'tgan talabalar uchun namunaviy dastur, ishchi dastur kerak emas. Ishchi dastur, namunaviy dastur hammasi faqat bizning pedagoglar uchun kerak. Faqat ularga kalendar tematik rejani qo'yishimiz kerak va misol uchun dars qoldiriladigan bo'lsa yoki ko'chiriladigan bo'lsa, yoki bo'lmasam biror bir mana shu kalendar tematik rejada o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, faqat shuni kiritsak bo'ladi. Boshqa narsa kerak emas e'lonlar qismiga. Bo'ldi. Keyin biz nimaga o'tadigan bo'lsak, mana birinchi mavzuga. Birinchi mavzuga mana biz PowerPoint formatda qo'ymaymiz. PowerPoint formatda kelinglar qo'ymaymiz. PDF formatda qo'yilik. Chunki PowerPointda animatsiyasi bor, suratlar bor, ular ko'proq joyni egallaydi. Va bolalarim ochib qaraydigan paytda animatsiya nima deydi, uzoq vaqt oladi, bolalar qiynalishi mumkin. Hozir hamma qo'lidagi telefondan ishlatyapti. Ularda megabaytlari bor, megabaytlardan ko'p ketib qolishi mumkin. Shu narsani oldini olish maqsadida PDFda joylaydi. Va yana bitta narsa, mana shu mavzuni joylashtirildi. Endi leksiyaga kirgan chiqqan bolalarni nazorat qilishimiz kerak bo'ladi. Mana assistentlarimiz bor, yoki bo'lmasam uchitellar kiradigan domlalar bo'lsa, ular leksiya rasписание bo'yicha o'tgandan keyin bolalarni gruppalarni ko'rib chiqsa bo'ladi. Ko'rildimi, ko'rilmadimi yoki skachat qilib olindimi, yo'qmi? Shunga qarab turib bola darsga keldi, kelmadini qilishimiz kerak bo'ladi. Va yana bitta taklifim bor edi. Agar iloji bo'lsa, shuni qilsak har bitta ma'ruzani papka shaklida joylashtirsak-da, keyin ichiga savollar kiritib qo'ysak. Ma'ruzani bola pulit qilib olishi mumkin, ochib qaramasligi ham mumkin. Ma'ruzadan keyin biz 10 tacham 15 ta savol qo'yib qo'ysak-da, mana shunga javob bersanglar deb yozilsa, demak unga harakat qiladi bolalar. Keyin обратная связь, ya'ni teskari aloqa buni jo'natadigan bo'lsa, bizga zadaniya ko'rinishida joylaydigan bo'lsak, ya'ni zamdekanlar yoki bo'lsa kafedradagi bolalar bilan shunadigan domlalar bolalarga tushuntirish kerak bo'ladi. Juda ham katta razrishenyada suratga olib jo'natmasdan uni his qilgan formatda jo'natsa ham bo'ladi. Chunki 10 megabayt joy berilyapti-da, bolalar suratga olganda razrishenyasi katta, pikselli katta bo'lgan fotoapparatdan olishadi, jo'natishadi, 10 megabaytdan oshib ketib qoladi. Bu platforma qabul qilmaydi, keyin bola o'z vaqtida o'zini ma'lumotini domlasiga jo'nata olmaydi, keyin nazoratdan qolib ketishi mumkin. Tak. Mana video ma'ruzalarini joylagan kadrlarimiz bor. Bular hammasi YouTube'ga qo'yib, YouTube'dan keyin ssilkasini qo'yib qo'yishgan. Mana bu yerda ssilkasi beriladi, bo'ldi qayerda joylashganligi. Ular YouTube'da joylashgan. Tak. Keyin mana yana shunaqa savol bo'ldi. Ko'pchilik kafedralarimizda kurs tugadi. Kurs tugagandan keyin bolalarimiz itoviy kontrol yoki bo'lmasa oroq nazoratga kirish kerak. Undan nima qilinadi? Misol uchun tekushiy baholarni olib bo'lgan XU, MBSU bolalar qo'yiladi, to'g'rimi? Oroq nazoratga va itoviy kontrolga. Agar bu holatda testga u bolalar kirmaydigan bo'lsa, testni o'zini nastroykasida bor ograничение. Mana shu bolalarmi guruh bo'ladimi yoki bo'lmasam именно bitta shaxs, bitta foydalanuvchi talaba bo'ladimi, ограничение qo'yasizlar, u bolaga mana shu test do'stib ochib bermaydi. Sizlar ularni qo'ya olmaysizlar. Bolalar ham u testga kirmaydi. Majbur bo'ladi u mana shu testgacha bo'lgan nima deydi, tekushiy joriy baholarni olishga va MBSU atributga qilishga. Bu mana shu testni o'zini nastroykasida bor.
Ve mana test sınavı natijalari mana shu ko'rinishda chiqib keladi. Endi sizlar bilan yana bitta nima deydi, manba hozir modul kredit o'tgandan keyin yoki bo'lsam qaysir kurslarda baholi, 5 baholi va 100 balliga qarab turib biz sizlar bilan mana shu itogu otsenkani chiqarish yoki bo'lsam balini biz sizlar bilan kelishib olishimiz kerak bo'ladi. Kimga baholi qo'yiladigan bo'lsa kredit mezonlari bor. Mana shu mezonlarni o'quv bo'limidan kelishgan holda nechta testga 3 qo'yiladi, nechta testga 4 qo'yiladi, nechta test topshirsa 5 ball qo'yiladi. Yoki bo'lsa mana o'zini shkalasi bor, 2.5 dan o'tgandan keyin bu 3 bo'lib ketadi. 2.5 emas, 2 dan o'tgandan keyin. Mana shu joylarni ham biz sizlar bilan ishlab chiqishimiz kerak bo'ladi. Hamma testlarni joylaganimizda. Endi mana real vaqtda bizada hozirgi kunda 200 undan ortiq foydalanuvchilar bor. Keyinchalik mana shu ko'paysa kerak. Ko'paygandan keyin bu modul tizimida nagruzkamiz oshib ketadi. Shuning uchun biz iloji boricha mana shu nagruzkani kamaytirish maqsadida nima deydi? Rasписаniyani o'z vaqtida nima deydi? Rasписаniyani qo'yilgan vaqtda daftarlarni olib borsa yaxshi bo'ladi. Rasписаniy tuzilgandan keyin bu video ma'ruzalar. Bu bizada Toshkent tibbiyot akademiyasining video lecture tema.uz degan portalimiz bor. Video ma'ruzalar qo'yiladigan. Bu yerda o'zingizlar tayyor ma'ruzalar bo'lsa, olib kelib bizga bersanglar, biz joylaymizda uni xohlasanglar integratsiya qilib beramiz modulga yoki bo'lsa shu portalda o'zida ochiq turadi. Mana ochiq onlayn kurslar bor, hammasida leksiya materiallari joylab qo'yiladi. Bu ochiq, hamma ko'rish imkoniyati bor. Bu yerda hammasi bo'lib qo'yiladi. Bu yerga joylab qo'ysak ham bo'ladi. Mana shu yerdagi silkani sizlar modulga ham ko'rsatib qo'ysanglar bo'ladi. Endi iloji bo'lsa YouTube'ga joylashga harakat qilish kerak. Agar iSpring'da HTML5 formatda qiladigan bo'lsanglar, biz o'zimizni mana shu portalga joylab beramiz. Chunki HTML5 formatda o'tta papka ko'rinishda bo'ladi, bitta fayl emas, bir qancha fayl bo'ladi. Biz unga silka bera olmay qolamiz. Shuning uchun birinchi video portalga qo'yamiz. Undan keyin silkasini olib, nima deydi? Modul platformasiga qo'yamiz. Endi oldimizda turgan vazifalar. Mana hozir aytganimizdek barchamiz ma'ruza matni bo'ladimi yoki bo'lmasam taqdimot bo'ladimi yoki bo'lmasam amaliy ko'nikma bilan hammasi PDF formatda berishimiz kerak bolalarga. Va mana shu katta joyga aylaydigan modul platformasini qotirib qo'ymaslik uchun biz sizlar bilan Google Disk mana hozir aytganimiz akkaunt ochgandan keyin 15 GB joy beradi. Yoki bo'lsam Dropbox va boshqa tizimlardan foydalanib shu yerga joylab silkasini qo'ysak bo'ladi. Mana video ma'ruzalar silkasi qo'yamiz. I mana bitta yana katta kamchiligimiz shu tabjalish bizada ko'pchilik talabalar va domlalarimiz o'zini loginini o'zgartirib qo'yishyapti. Iltimos hammaga yetkizsak mana shu loginlarni almashtirib qo'yishmasa kirill deb yozib qo'yishgan yoki bo'lmasam sabachka qo'yishadi qanaqadir simvollar qo'yib qo'yishyapti masalan Jasur 777 deb yozib qo'ygan o'zi ismi Jasur yana 77 deb qo'ygan u o'zgartirib qo'ygandi bizda tizimda demak faqat lotincha nomlanishni oladi loginni kirillchada demak ashibka beradi chunki iloji boricha faqat latinchada bo'lishi kerak bu nomlanishlar. Bu ham pedagoglarimizga ham talabalarga tegish. Buni hammaga yetkazishimiz kerak bo'ladi. Ma'ruzada talabalarni qatnashib hozir aytganimizdek ma'ruza o'tib bo'lganimizdan keyin prosmotrini, demak bu leksiya kirdi, skachini, demak sizda qatnashgan bo'ladi. O'zini nimasida istoriyasida qoladi talabani biz ko'rsak bo'ladi keyin o'zimiz real jurnalimizga qo'yib qo'yamiz haqiqatdan ma'ruzada bo'lgan deb. Endi yana bitta oldimizda turgan katta nima deydi problema desak ham bo'ladi bu platformada kimning roli nimaligini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Kafedra mudiri kim bo'lishi kerak, aktiga mas'ul nima bo'lishi kerak, dekan o'quv bo'limi nima ish qilish kerak. Mana shu qatorlar hozir aytib o'tdi. Bizlar nima uchun kafedra mudiriga upravlyashini beryapmiz. Demak, bu degani mana shu kursga javobgar kafedra mudiri bo'ladi. Barcha bo'ladigan o'zgarishlarga kafedra mudiri javob berish kerak bo'ladi, chunki kafedra mudirida kursda barcha o'zgarishlarni qilish imkoniyati bor.
kimni mana shu kursga javobgar qilib qo'yishi, baholarni o'zgartirishi va o'quv ishlarga mas'ul odamni ham nazorat qiladi. Mana shu kursni har doim nazorat qilib borish kerak bo'ladi. Assistentlar demak, yig'ilgan APT xodimlarga yoki bo'lmasam o'quv ishlagan mas'ulga kelib ko'rsatsa, hammasini demak, nima deydi, jurnallarga qo'yib, to'g'risini birgalikda. Chunki har bitta xodim qachon kirganligi, nima ish qilganligi, qaysi IP'dan kirganligi hammasi ko'rinib turadi. O'tdi. Shuning uchun baholarni o'zgartirmaslikka harakat qilish kerak bo'ladi. Mana zadaniya berildi. Zadaniya berilganda sizlarda atchyotda chiqib turadi. Shuncha zadaniya berilgan, shuncha bola javob kutmoqda deb. Prosmotr ответа qilinadi. Shu yerda har bittasini yozgan, demak, yozgan ishini ko'rib turib to'liqligi, to'lg'imasligiga qarab turib biza, demak, bahosini shu yerda o'zida qo'yadigan bo'lsak, atchyotimizda demak, avtomatik jurnalga qo'yilib ketadi shu yerda. Ba'zi bir holatlarda bor, o'zimiz ruchnoy qo'yganimizda prosmotr ответivda demak, qo'yiladi-da, qachondir qo'yilgan bo'ladi. Kechikib qo'yiltirilganligi yoki bo'lmasam bahosi o'zgarganligini shu yerda ko'rib olishimiz mumkin bo'ladi. Iloji bo'lsa, mana shu yerda prosmotr ответivda har bitta bolanikini bahosini qo'yib ketsangiz bo'ladi. Boshqa joyda qo'ysanglar, demak, bu ko'rinadiki, sizlar boshqa paytda yoki bo'lsa bahoni o'zgartirilganini ko'rinib turadi. Mana shu narsaga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Endi o'qituvchi, uchitel roli bu yerda barcha o'zgarishlarni amalga oshirish mumkin bo'lgan profil. Ma'lumotdan joylash mumkin, baholash mumkin, o'zgartirish mumkin, nastroyka qilish mumkin, testlarni joylash mumkin. Jurnalni skachat qilib, jurnalni ko'rib, baholarni o'zgartirish imkoniyatiga ega. Shuning uchun uchitel roli juda ham muhim hisoblanadi mana shu kurslarda. Kafedra mudirlariga iltimos bo'lardi. Mana shu uchitellar kim bo'ladi? Ular aniq vazifalarni berib, nimalar bajarishkini tayinlash kerak bo'ladi. Endi dekanatlar nima qilish kerak? Dekanatlar mana hozirgi 2 kun 3 kunda ishlamasligimiz problema bo'lganligi sababi shundaki, o'quv bo'limi tomonidan ba'zi bir gruppalar yo'qotilib, bir-biriga qo'shilgan, ilgarigi gruppadagi sonlar o'zgarib qolgan bizda va kursdan kursga o'tganlik hujjatimiz qo'limizda va to'g'ridan-to'g'ri bolalarni o'tgan kursga ko'chirish imkoniyati bo'lmaganligi uchun bizda mana 2 kundan beri ishlamadi. Xudo xolasi ertaga ishlaydi bizning tizim. Oliy ma'lumot UMH fakulteti to'liq ishga tushsa bo'ladi. Ular to'liq kursdan kursga o'tkazib, bolalarni zachlatsa bo'ladi. Sanfak qilsa bo'ladi hozir. Davolash fakulteti 1-2 kurslar уже nima deydi, ishini boshlasa bo'ladi. Kafedralar, dekanatlar. Demak, yana bitta qiladigan ishimiz o'quv bo'lim bilan birgalikda kafedralar o'zimizni kafedramizdagi fanlarimizni qisqartma nomlanishini bundaga kiritishimiz kerak bo'ladi. Qisqartma nomlanadi. Ya'ni fanni o'zini nomini to'liq yozishimiz mumkin bo'ladi va qisqartma nom bor bu yerda. Mana ta'lim yo'nalishlarida 505 necha degan 6 7 sifrali nimamiz bor. Xuddi shunga o'xshab biz qisqartma nomlar kodlarini qo'yib chiqishimiz kerak bo'ladi. Bu juda ham kerak, chunki bizga biror bir fanni, kursni yoki bo'lmasam talabani qidiradigan yo'nalish bo'yicha mana shu identifikatsionni kod deymiz, mana shu bo'yicha qidirib topsak bo'ladi. Mana biz guruhlarga yillarni biriktirgan holda qo'yamiz. Mana 2 kurslarga D19 chiziqcha 01. Demak, bu davolashda 1 kursda 2 kurs 1 gruppa bo'ladi. Bu ularni nomeri bolalar talabalar bitirib chiqib ketguncha o'zgarmaydigan bo'ladi. Bu o'zishda biz qiynalmaymiz ularni. Kursdan kursga o'tkazishga qiynalmaymiz. Agar hozir 101, 102 deb qo'yadigan bo'lsak, biz har yili o'zgartirishga to'g'ri keldi-da. Hozir mana bizga 1 kursda keladi 101. Oldingisi ham 101 bor. Keyin bizda nima deydi, tizimda
nastabil ishlash bo'lib qoldi. Shuning uchun hozir mana shu narsamizni tanlab oldik va har bitta fanni o'zining identifikatsion nomerini qo'yib chiqamiz, gruppalarni qo'yib chiqamiz. Talabani har bitta ID nomerini tizim o'zi qo'yib beradi bizga. Так. Yana nima? Yana bitta taklif bor edi. Shota Jalich, balkim yakuniy nazoratlarni markazlashgan holda, как test markazi qilsak bo'ladimi degan bitta taklif bor. Chunki ko'pchilik kontrollar juda ham qiynalib ketdi. Necha marta ham og'iradi, necha marta olganini hech kim bilmaydi buni. Mana shu narsani yo'lga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ol deyiladi, nima asosda olinadi, nima qilinadi va ularga qo'yib bergan testlar bazasi bizlarga nima deydi, talablarimizga javob beradimi yo'q, biz bilmaymiz. Buni mana real test markazimiz bor, shunga o'xshatib bitta test markazini bazasini yaratishimiz kerak bo'ladi. Uni o'quv bo'limi yoki bo'lsa test markazimi kimdir nazorat qilish kerak bu narsani. Tizimda qilsa bo'ladi, alohida qilinadi. Yana bitta yaxshi tomoni shundaki, hamma hozir yakuniy olgin desa, xohlagancha bolani qo'yib yuborishadi, a bu yerda grafik bo'ladi. Test markaziga masalan soat 1 dan 2 gacha bitta kurs keldi, shuncha guruhga keldi. Xuddi shu yerda ham ochib qo'yiladi, shu paytda shu guruhga kiradi, boshqa guruhga kirmaydi deb qo'yiladi e'londa. Shunda nagruzka ham bizda kam bo'ladi tizimga. Baza saqlanib boradi, baza hech kimga dostupni bo'lmaydi, faqatgina test markazi. 1000 ta test bormi, 2000 ta test bormi? Hammasini ular nazorat qilib olishi mumkin bo'ladi. Markazlashgan holda yakuniy nazoratni olish va buning uchun kafedra o'zini oraliq nazoratlardan o'tgan bolalar ro'yxatini beradi, ular qo'yiladi. Oraliqcha bo'lgan qarzdorlar bilan kafedra ishlaydi. Yakuniyda, demak, bu dekanatmi yoki bo'lsa o'quv bo'limi o'zi ishlash kerak bo'ladi. Necha marta qo'ysa ham, demak, ruxsatini o'zlari berib, o'zlari demak chiqarib berish kerak bo'ladi menimcha. Yana bitta taklifim bor edi AKT xodimlariga, javobgarlarga. Agar kursga kiradigan bo'lsa, hozir men ko'rsatma berish mumkin. Nastrovka kursida kiradigan bo'lsanglar, rezervni kopiya qilish mumkin bo'ladi. Mana misol uchun sizlar bir bahoni qo'ydinglar talabaga, ertaga talaba keladi-da, mani baham 3 emas edi, 4 edi. Nimaga menga 3 qo'yib qo'ydinglar deydigan bo'lsa, sizlarda balkim mana shu kursdan kursga o'tgandan keyin ma'lumotlar vedomostlar yo'qolib ketmasligi uchun rezervni kopiyani kompyuterga ko'chirib olsanglar bo'ladi. Mana sizlar qaysi kompyuter ishlayotgan bo'lsanglar, shu rezervni kopiyani sizlarning kompyuterga o'tadi. Kafedradagi kursiki to'liq emas, faqat shu kursga tegishli bo'lgan ma'lumotlar. U yerda galochkalar bor. Vedomostni qoldirmoqchimisiz, yozishlarini, mana bu chatni qoldirmoqchimisiz, yoki bo'lsa bolani yozgan ishlarini qoldirmoqchisiz, qaysi birini qoldirmoqchisiz? Shuni taqlangan nima dedi, punktlarga qarab turib obyomi oshadi yoki kamayib boradi. Keyin talaba agar biror bir nima dedi, jaloba bilan keladigan bo'lsa, kechirib qo'ysa mani qo'limni, mana rezervni kopiyasi bor. Mana shu paytda kirgansan, mana topshirgansan, shu bahoni olgansan deb ko'rsatsak bo'ladi. Bu har doim bo'lgan narsa. Talabalar endi bilasizlar, nima deydi, cho'kayotgan odam cho'kka ham osiladi deb kelib qolishi ham mumkin-da. Shuning uchun mana rezervni ko'pga hammamiz qilsak bo'ladi. Просто kurs tamom bo'ldi, сразу olib qo'yamiz. Keyin mana shu kursni boshlaganimizda o'quv bo'lim bilan kelishgan holda Shuhrat Abjalilovich, bizga menimcha birdan turib qajayni mamla qilsak bo'ladimi? Kursni boshlanish mana 3 sentyabrdan boshlaymiz, 2 sentyabrdan boshladik-da, tugashi necha hafta? 16 hafta tugaydigan bo'lsa, shu yerda начало курса и окончание курса degan joy bor. Mana hozir hammanglar mana kursga ma'lumotni kiritib, shakllantirib borasizda, shu yerda nastrovkasida mana qachon boshlandi, qachon tugadi, shuni ko'rsatib qo'ysak, shundan keyin avtomatik yozib chiqadi bola, demak, o'zlashtirgan bo'lsa hammasini kursdan kursga o'zi o'tib ketadi avtomatik. Bizda hozir vruchni yuqyapmiz-da hammasini. Bu yerda menimcha shu joyini qilishimiz kerak bo'ladi. Bola kursni tugatdi deb уже chiqadi. Biz ko'pi olsak bo'ladi, kursdan kursga o'tkazib yuboramiz. Mana shu joyini ham bir ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi sizlar bilan. Bolalarimizni har doim mana shu platformadan foydalanish uchun mana bitta mavzu, tema bor. Bu bitta tema deganimiz bu bizda demak bir hafta degan, bir hafta degan.
Demek bola mana shu bir hafta davomida bahosini olish kerak bo'ladi. Masalan, birinchi kun test qo'ydim, yo bo'lmasam nima deydi? Mana shu ertasi kun javob berishing kerak emas. Keyingi temagacha javob berish kerak bo'ladi. Mana shu joyni hammamiz ochib qo'yishimiz kerak bo'ladi, ahamiyat berib. I mana shu bir haftalik ma'lumotlar bolaga ko'rinish kerak bo'ladi. Masalan, mana bu hafta bizada 3 sentyabrdan boshlandi-da, допустим. I tugayapti 5-da. Faqatgina birinchi tema ko'rinsin, qolganlar ko'rinmasin bolaga. Shuna qilib qo'ysak bo'ladi. 2 haftaga o'tdikmi, avtomatikki 2 tema ko'rinadi, 1 tema ham ko'rinadi. Shunda bola hammasini birdan ko'chirib hammaga tarqatmaydi-da, majbur bo'ladi har hafta hatto bir marta kirib prosmotr qilishga, i hatto bir marta ko'chirib olishga bu narsa. Shunda hafta bor. Shuncha biz o'quv bo'limidan bilishimiz kerak, qachon bizada bayram bo'ladi, qachon kanikul bo'ladi, qachon bizada, demak, dam olishda bo'ladi. Shunga qarab turib biz chisloddan qo'yib chiqamiz. Har haftada bitta tema ochilib boriladi, qo'shilib. Oldingilarni faktor qilsa bo'ladi bola, lekin yangilarga o'tmaydi. Ko'chira olmaydi. Mana shu narsani ham ahamiyat bersak bo'ladi shu darajada. Keyin nomlarni hozir aytganimizdek, mavzularni nomlarini qisqartib shaklda yozishimiz kerak bo'ladi. Kadr xonadan platforma kirishini ta'minlash. Talabalar elektron kurslarga guruh bo'yicha biriktirib chiqish kerak bo'ladi. Hozir mana bizada birinchi ura-ura davay-davay qildik-da, biz global gruppalarni sozlab qildik, lekin oxirida hammasi buzilib ketib qoldi, hamma xohlagancha kiritib tashladi. Mana hozir kecha ham biz tizimni qarasak, ba'zi bir xodimlarimiz 2 bo'lib qolgan, ba'zi bir talabalar 2 bo'lib qolgan. Yoki bo'lsa, bitta fakultetni kurslari 2 fakultetga o'tib qolgan. Talabalar bir-biriga qo'shilib ketgan. Bu demak, bizada real bor talabalarning sonini oshib ketishi mumkin yoki bo'lmasa kamayib ketishiga olib keladi. Biz shuning uchun global mana shu gruppalarni sozlab qilgandan keyin pakka hech kim temasdan turib, keyin gruppa-gruppa bo'lib qo'shsak dekanatni bergan spiskasi bo'lsa, shu maqsadga muvofiq bo'ladi. Hamma o'z xohishi qo'shish kerak emas. Ba'zi bir paytlarda dublyor qilib bitta bola 2 gruppa nomi bilan kiritib ketilgan. Hozir mana dekanatda bizaga identifikatsiya qilib berdi guruhlarni. Hamma guruh ochganda faqat mana shu identifikatsiya bo'yicha ochamiz. Ochadigan bo'lsa guruhlar. Bo'ldi, boshqa ko'rinishda guruhlar bo'lish kerak emas. I mana shu poisk berganda ham mana shu identifikatsiyani guruhlar bo'yicha qidirsak, bolalarni so'raymiz. Так. И электрон реестрны тор кириш керек болады. Өзбек рус тилләрендә juda ham ko'p xatolar bor utdi. Ma'lumotlarda i talabga javob bermaydigan ma'lumotlar juda ham ko'p. Shu tajriba meni kecha bizga direktorimiz topshirib berdi. Biz revizya qilib backup qiladigan bo'ldik. Bir kechaning o'zida bilmayman qancha odam 100 GB informatsiya ertalabgacha zagruzka qildi. Men bilmadim nechta odam o'tirib bir kunda 100 GB narsa joylandi-da. Bu degani 10 kunda 1 TB joyimizni yeb tashildi. Nima joylashayotganini men bilmayman, endi uni o'tirib analiz qilish kerak. Bu juda ham katta hajm 100 GB degani. Keyin bizada mana kurslarimizda nima resurslarni tizimlarga joy tizimlashtirish va qulay foydalanish uchun platformani papka obsujdeniya fayl komponentlari bor, shulardan biz foydalanishimiz kerak bo'ladi. Testlarni mana ko'pchilik tushunmaganlarga biz ko'pchilikka tushuntirib berdik, qanday ko'rinishda qiladi. Boshda biz testlarda juda qiynaldik, lekin bir qancha variantlarni berdik, qaysi ko'rinishda joylashni. Endi hozir yana bitta oldimizda turgan bitta asosiy vazifa bor, o'sha tabjalish. Bu ko'pchilik talabi testlarimizni ko'p javobli qilish o'zining pluginlari bor test qilish va testlarda formulalarni joylash. Bizada hozir bu nimada testlarga formulalarni joylay olmaymiz va rasm joylash. Masalan, qandaydir rasm bo'ladi, qatida qanaqa nuqson borligini yoki bo'lmasa vaziyat masala bo'ladigan bo'lsa, mana shu bitta organda rasmi turibdi. Mana shu rasmimizni joylab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Nuqson qatida bor. Shuni ko'rsatib beradigan shu rasm yuklaydigan pluginlarni o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Shunda bizani testlarimiz sifati oshadi.
baholash mezoni joriy etishimiz kerak bo'lgan yagona bo'lishi kerak hammada. Mana birinchi kurslarimiz kredit moduliga o'tadigan bo'lsak, qanday baholaymiz? Hamma kafedra hammasi har xil qilib berishgan hozir. Masalan, bahosi itobuysi necha chiqadi? Masalan, 85 chiqqanlari bor. Bu degani bo'lmagan. Redaktiv degan formulasi bor. Formulada demak, mana o'quv ishlagan mas'ullar biladi. Joriylarning hammasini qo'shib chiqib, o'rtacha soniga bo'lsa o'rtacha chiqadi. Keyin oraliq bor, yakuniy bor. Ularning o'zini formulasi bor. Mana shu formulasini oxirida itoguvi atsenka degan joyiga mana shu formulani yozishimiz kerak bo'ladi. Va kursiga qarab turib 5 ballimi, 100 ballimi shuni biz belgilasak, olingan baholar yoki 100 ball yoki bo'lsa 5 ball shu tizimda chiqib kelaveradi. Bizda testlarni masalan 5 ballik qilganmizda baholashni 100 ball qilib qo'yganmiz. Itogu atsenkamiz qanaqadir minglar ham chiqib ketgan joylari bor-da, bo'linmagan. Mana shu yerga menimcha AKT xodimlari e'tibor bersa yaxshi bo'lar. Mas'ullar AKT-ga kafedra mas'ullar. Agar maqsad bizning kafedraga kelsangiz, biz ko'rsatib beramiz qanday qilinadi. O'zingizlarni predmetingizdan kelib chiqqan holda qilinadi-da. Nechta haftada nechta darsingiz bor, shuni bo'linadi. Keyin nechta oraliq o'tkaziladi, nechta nima deydi, kontrolni bor, ya'ni vaziyat masalalar, ularni o'zlarini bo'lib-bo'lib qo'shib itoga chiqarish kerak bo'ladi. Shu yerda ballik tizimi, baholash tizimi hammasi bir xil yagona bo'lishi kerak bo'ldi. Saqlab olishni bilasizlar, oxirida eksport qilasiz, Excelga tushadi. Saqlab qo'ysangiz, u ozgina joy egallaydi. Sizlarga o'zingizga strahovka bo'ladi. Har bitta tugallangandan keyin shuni saqlab qo'yish kerak bo'ladi. Asosiy bajaradigan ishlar mana shulardan iborat modul tizimida hozir. Endi ba'zi bir kafedralarda modul tizimini yanada to'liqroq o'rganaman deydigan bo'lsa, mana Raznadirich aytdiki, malaka oshirish markazi Umid Alisher bilan birgalikda dushanbadan kursni tashkil qilamiz. Kurslar ham Zoom'da bo'ladi. Ham Moodle platformasini ham biz ma'lumotlarni joylab boramiz. U yerda ham kirib har bitta leksiyani, har bitta amaliyotni ma'lumotdan olish mumkin bo'ladi. Shuning uchun har bitta kafedra mana zayevga berdi. Ularni hozir Moodle tizimimizga biz biriktirib chiqamiz. Balkim offline rejimida ham o'tsak bo'ladi. Offline rejimida kichkina-kichkina guruhlarga bo'lib turib, kelib nima deydi, metodim tikanya deymizmi? Kelib o'zlari qo'lida bajarib ko'rsa ham bo'ladi. Kompyuter klassdan katta-katta guruhlar emas, 10 tadan iborat bo'ladi menimcha. Yozib algoritmlarni joylash, ko'chirib olish, ishlatish, mana shu mexanizmni ishlab chiqishimiz kerak bo'ladi. Chunki mana shu paytgacha biz ahamiyat berganimiz yo'q, mana pandemiya sababli biz endi modul tizimiga o'tdik. Juda ham qulay. Uni tashqari ochiq onlayn kurslar bor. Hozir mana mega universitetda bo'ladigan bo'lsa, biz bu narsani albatta egallashimiz kerak bo'ladi. Busiz hozir hech narsa qila olmaymiz. Rahmat. Xo'p, hozir bitta taklif bordi. Mana baholash tizim bo'yicha Barnatur Hajaning taklif tayyorlaganlar. Hozir bu dokladga sadaqlatchi qilib, demak, baholash tizimi haqida o'sha ma'lumotni eshitsak-da, keyin umumiy savol javob ko'tsak bo'ladimi, shuna qilsak? Marhamat, Barnatur Hajani. Demak, baholash tizim bo'yicha gaplashaylik. Keyin umumiy savol javob qilamiz. Murat aka o'tirib turing. Umumiy savol javob bo'lganda, keyin birgalikda hamma savollarga harakat qilamiz javob berishga. Mana o'tgan yili haqiqatdan baholash tizimida qiynaldik. Tizimda, demak, 5 ballik tizim bo'ldi, 100 ballik tizimda baholovchilar qiynaldi. Shuning uchun hozir Barnatur Hajani taklif ishlab chiqdilar. Bu taklifni ko'rib chiqdik. Prinsip qo'llasa bo'ladi. Shuning uchun marhamat. Assalomu alaykum. O'tgan yili mana dekanatga administrator huquqi berildi. Biz hamma kafedralarni, o'sha fakultetlar, o'ziga tegishli kafedralarni Raznadirich bilan birgalikda, Shota Abdulovich bilan hammalarini nazorat qilib bordik. Moodle tizimida bitta narsa borki, talaba ham, pedagog ham hech kimni aldolmaydi. Bilmadan Murod Rasul juda ham yaxshi biladilar. Hattoki birovni o'rniga birov kirsa ham ID-sidan bilib olish mumkin. Buni mana talabalar hozir o'rganmagan, bir-birini o'rniga kirishga, lekin pedagoglar ham shu ish bilan shug'ullanyapti. Buni qilib bo'lmaydi, chunki soatma-soat kim nima bilan shug'ullandi, qayerga kirdi, nima ish qildi, hammasini istoriyada qolar ekan.
Ertaga masalan kiruv kelib tekshirganda ham uni hammasi chiqib turadi. Kim nima bilan shug'ullandi? Bir xil o'ylaydi, yoqib qo'ymadi ertalab modulni. Ha, o'tiribman deydi. Prosta tak o'tirsangiz, hech narsa qilmaganingiz ham ko'rinib turadi. Endi biz mana shu modulni uni o'tgan semestrda boshladik. Menimcha bir 20dan bir qismini o'rgandikmi? Uni imkoniyatlari juda ham ko'p ekan. Biz ham sizlarga o'xshab, specialist emasmiz. Biz ham pedagogmiz, vrachimiz, o'zimiz metodim tika qilib o'rganyapmiz. Mana kafedramizda biladigan xodimlar bilan, boshqa mana dekanatdagi xodimlar bilan hammamiz o'zimiz o'rganyapmiz. Lekin shu sizlarni nazorat qilish jarayonida bitta narsaga to'xtashdik, nima uchun baholash mezonini taklif qilyapmiz? Ko'p talabalarimiz o'zi shundagan dangasa edi. Bu tizim ishga kirganda ki online, online u kimga mo'ljallangan? O'zida intilish bo'lgan, biror narsani o'rganmadigan odam mana masofadan o'z xohishi bilan o'rganish kerak-da. Hozir biz hamma narsalarni beryapmiz, lekin kafedralar o'ylaydiki, qancha ko'p narsa qo'yib qo'ysam, voy, mani kafedram zo'r deb qo'yadi. Yo'q. Qanchalik ko'p informatsiyani tiqtachasiz, talaba o'shani umuman ochmaydi. Chunki ular o'rgangan kompaktni narsaga-da, ularga ozgina narsa kerak, lekin ma'lumot bo'lish kerak. Shuncha ham hozir mana murojaat topdilar, hamma joyni to'ldirib tashayapmiz-da, kotokada videolar, kotokada kitoblarni tiqib tashadik-da, joyi egallab. Uni hech kim ochmaydi, hech kim qaramaydi. Mana o'sha talabalarimizga men o'zim ham shaxsan kirib o'rganib chiqqanimda nima qilyapti u? Kiryapti kafedrani fanga. Endi kirdimi, kirdi. Oxirdagi o'sha testlar bor-ku. Faqat test ishlayapti-da, testdan baho olib chiqib ketyapti. Bironta ma'ruzalarga, bironta bergan topshiriqlarga yoki bo'lmasa tarqatma materiallarni u ochib ham qarayotgani yo'q. Bitta test bilan 100 ga topshiryapti, 90 ga topshiryapti-da chiqib ketyapti. A biz kelajakda kimni tayyorlamoqchimiz? Shifokor. To'g'ri, odamni majbur qilib hech narsani o'qitish mumkin emas, lekin bizning talabalar shunga o'rgangan. Ular baho uchun o'qiydi-da, hali ularga yetib bormayaptiki, men mutaxassis bo'lishim kerak. Meditsinani biz onlayn shifokor tayyorlamaymiz. Xudo xolasa kontaktni o'qish boshlansa, unda bemorlarni ham ko'rsatib tayyorlaymiz, lekin hozirgi paytda mana shu nazariy qismimizni ularga iloji boricha kompaktni tushuntirishimiz kerak. Qanaqa yo'li bor talabani majbur qilishi? Mana biz 3ta yo'nalishda baholash mezonini taklif qildik. Firiza Ibodullayevna, davolash fakulteti dekani, mana biz dekanat bilan birgalikda bu fundamental fanlar uchun baholash mezonini alohida qildik. Klinik fanlar uchun va gigiyenik fanlar uchun alohida qildik. Chunki hammamizni o'zimizga xos xususiyatlarimiz bor. Nimaga yana bu e'tibor qarashga to'g'ri keldi? Bilasizlar, 1-chi, 2-chi, 3-chi kurslarimiz 5 ballik, yo'q, 2 ikkinchi, uchinchi kurslarimiz hozir mana 5 ballikda o'qiydi. Birinchi kurslar oktyabr oyidan o'qishni boshlasa, ularda yana 100 ballik tizim bo'ladi, chunki kredit modul sistemasida shunaqa. 4-chi, 5-chi, 6-chi kurslarimiz 100 ballik tizimda. To'g'ri, agar kafedrangizga faqat bitta kurs kelsa, u qiyin emas, baholash mezonini ishlab chiqish, lekin kafedraga hamma kurslar keladigan bo'lsa, aralash bo'lsa, unda pedagoglarga ozgina qiyinchilik bo'ladi. Nimaga e'tibor berishimiz kerak? Siz talaba hamma narsani o'qishini, hamma joyga kirishini xohlayapsizmi? Demak, siz unda o'sha assessmentga e'tibor qaratishingiz kerak. Assessment o'sha baholashingizga. Chet elda mana biz Westminster universitetiga yaqinda borib, kredit modul sistemasi bo'yicha seminarda ishtirok etib keldik. Butun dunyoda berilgan narsa baholanadi. Siz talabaga bermasdan turib, undan talab qila olmaysiz. Nimani o'qitgan bo'lsangiz, shuni faqat baholashga haqqingiz bor. Va ular eng juda katta e'tibori shotabjarish mana shu baholashga qaratar ekan-da, baholash mezoni takomillashtirilgan, yaxshilab ishlab chiqilgan bo'lish kerak ekan. Mana biz aytamiz, ma'ruzalarni video audiosini ishlab chiqaramiz deymiz-da, maqsad talaba kirib sizni eshitish kerak. Videoda juda ham obyom katta bo'lib ketar ekan, uni YouTube orqali joylashtirishimiz mumkin. Ssilka qilib kirish mumkin. Yana bitta juda yaxshi yo'li bor ekan, Alisher Arifovich kafedrada shu narsa qilingan, kafedrani saytiga sessiya qilingan. Chunki bizga saytga kirishni ham ko'paytirishimiz kerak-ku, shu yo'l bilan saytga kirishni ham ko'paytirish mumkin-da. Kafedrani o'zini saytiga qilib qo'ysangiz, o'sha orqali kiradi, sizni saytingizga ham kirgan bo'ladi bola. Demak, o'shanda ma'ruzani bemalol ochib, o'sha ssilka orqali audio bo'ladimi, video ma'ruza bo'ladimi, u bolaga yaxshiroq, chunki ko'plari o'sha naushnikni qo'yib ko'chada ham eshitib ketaveradi, agar telefon anaqaga kirmasa. Mana endi siz bilishingiz kerak, u kirdimi, kirmadimi. To'g'ri, agar talaba uni bossa, u ochilgan, u talaba kirgan hisoblanadi. Lekin u ma'ruzani eshitdimi yoki buni o'zlashtirdimi, uni siz bilmaysiz. Buning uchun mana biz baholash mezonimizda o'zi bilasizlar, teoretik qismimiz bor edi, analitik qismimiz bor edi hamda
Amaliy qismimiz bor edi. Endi amaliy qismimizni onlaynda qila olmaymiz. Shuning uchun mana nazariy qismimiz qolyapti. Agarda sizni mana shu bugungi darsingizda ma'ruza rejalashtirilgan bo'lsa, demak o'sha ma'ruzaga savol qo'yish kerak. Mayli, 10 ta savol qo'ymaylik, u bolalarimizdan sal dangasaroq. 4 ta bo'lsin, 5 ta savol bo'lsin, lekin u o'sha ma'ruzadan kelib chiqqan savol bo'lsin. Ma'ruzani eshitsa, u o'sha savolga javob bera oladi. Endi buni qanaqa qilib amaliyot o'qituvchisi oladi? Amaliyot o'qituvchisi qo'yadi bu bahoni, chunki lektor baho qo'ya olmaydi. Lektor faqat talaba kirdimi, uni leksiyasini eshitdimi, yo'qmi bila oladi, o'zini jurnalga atmetka qiladi. Bola jurnal leksiyada qatnashdi, qatnashmadi. Endi mana shu qanaqa qilib olasiz? Uni talaba sizga yoki PDF varianti yuboradi, yoki Word varianti yuboradi. Rasmga olib yuborish kerak emas. Siz uni nima qila olmaysiz, obyomi katta bo'lib ketadi. Talaba masalan etishingiz mumkin-da, siz kompyuterda hammasi pechat qilish biladi. Javoblaringni kompyuterda pechat qilganda PDF-da saqlab jo'natar, o'sha yerga yuklasin. Yuklashi uchun, demak, har bitta talaba gruppangizda mana klinik kafedralarda 8 ta yoki mana nazariy fanlarda 12 tadan talaba bor, to'g'rimi? 12 ta talaba bo'ladigan bo'lsa, 12 ta bilet bo'lish kerak unga nazariyga. Mana o'sha Moodle'da o'zini papkasi bor, saqlaydigan zadaniya degan papkasi bor. Ana o'sha zadaniyaga qo'yasiz, zadaniya yuklanadi. Talaba o'zini tartib nomeriga qarab o'sha biletni oladi o'ziga. Masalan, men 5-chi nomerda turibman jurnalda. Demak, har doim menga 5-chi nomerdagi zadaniya keladi. Men o'shani olaman, javobni yozamanda jo'natib yuboraman. Keyin ko'rinadi, nechta savol berildi-da, nechta javob qaytib keldi, u saqlanib turadi. Yana bitta narsasi bor. Talaba javobini yubordimi, siz uni darrov tekshirib, bahosini qo'yib qo'yishingiz kerak. Chunki yuborgandan keyin ne otsenino bo'lib turaveradi siz tekshirib qo'ymasangiz. Yana bitta narsa, hali aytib o'tdilar Murodjon, siz talabaga imkoniyat bering, siz faqat Toshkentni o'ylamanglar-da, viloyatdagi talabalarda svet yo'q bo'lib qolishi mumkin. Toshkentda ham qolishi shunaqa bo'ladi. Svet yo'qda internet yo'q. U kiromaydi, masalan, siz 8:30 dan 9:00 gacha kirgan, yoki bo'lsa 8:30 dan 10:30 gacha mana darsim sen kirishing shart deb unaqa qo'yishimiz kerak emas. Bu onlayn obuchenie. Onlaynda raspisaniya ham boshqacha bo'ladi. Mana biz iltimos qildik, dars jadvalida bir kunda 2 ta fandan ortiq qo'yilmaydik. Chunki abetdan keyin bitta fan bo'lsin. 2 ta fanni bir kunda bola kichkina kurslarda mayli o'zlashtirsin. Lekin biz unga imkoniyat beraylik, ochib qo'yilik o'shani. Bugun kiromadi, bugun soat masalan abetgacha kiromadi, bola abetdan keyin ishladi internetda. U o'sha zadaniyani olib sizga kechgacha yuborsa bo'ldi. Demak, u bugungi zadaniyani bajargan bo'ladi, topshiriq. Mana endi keyingi qismimiz bizda klinik kafedralarda vaziyatli masala bo'ladi. Fundamental kafedralarda o'zingizlarni faniylarni dan kelib chiqib topshiriq. Bitta har bitta qism masalan 100 ballikda baholaydigan bo'lsak, o'zini ulushi bo'lish kerak, koeffitsienti bo'lish kerak. Nazariy qismga masalan 0.3 koeffitsientini qo'llab berdik. Bola masalan 100 ga javob berdi. Sizga 100 oldi nazariy qismdan. Siz uni 0.3 koeffitsientga ko'paytirdingiz-da, u 30 ball oldi. 30. Ikkinchi qism. Vaziyatli masala berdik. Vaziyatli masalaga biz endi bitta bola o'ylash kerak. Kamida 3 ta savol beriladi. Masalan, predvarительный диагноз, дифференциальная диагностика, тактика лечения yoki boshqa 3 ta savol. 3 ta savolga to'liq javob berdi-da, 100 oldi. Buni 0.5 koeffitsientga ko'paytiriladi. Demak, bola 100 olgan bo'lsa ham 50 ball oldi. Endi test. Test bu eng primitiv, eng oson narsa. Unga biz atiga 20% ajratyapmiz-da, 0.2 koeffitsient beryapmiz. Masalan, hech narsa ishlamadi, situatsion masalani ishlamadi, nazariy savolga sizga javob yubormadi-da, testdan 100 ball oldi talaba. Demak, u mana shu bugungi darsingizda atiga 20 ball olgan bo'ladi. Hamma kafedraga yuborildi. Shot objarlash bu baholash mezoni uni o'qib chiqib, o'zining taklif bo'lsa bizga yozishi kerak edi, lekin hech kimdan shunaqa taklif kelgan yo'q, demak, yoki tushunishmagan, yoki hamma shu bilan rozi. To'g'ri, ozgina matematikasi bor bitta. Shuni mana Murod Asalovich bilan gaplashib, uni texnik tomoni, o'sha qo'ysa bo'ladimi koeffitsientlarni baholashdi. Keyin baho bitta chiqish kerak edi dars oxirida. O'shani koeffitsientlarni qo'llab bitta baho chiqarsak, u 5 ballik bo'ladimi, 5 baholik bo'ladimi, 100 ballik bo'ladimi, koeffitsient bir xil. Uni hattoki mana fundamental fanlarga o'sha 5
baholi deganda uni ham qilib berdik. Hech narsa o'zgargani yo'q. O'sha o'zini bahosi chiqib turibdi talaba. Mana endi yana bitta darsdan biz foydalanmadik o'tgan semestrda. Moodle'da juda ham yaxshi narsa bor ekan. Joriy nazoratni topshirmagan bola oraliqqa ham yakuniga ham do'stib bermaysiz. Shunaqa galochkasi bor ekan, belgilab qo'ysangiz, do'stib yo'q. O'tgan gal nima bo'ldi bahorgi semestrda? Umuman joriysini ham atrobotga qilmagan, oraliqni ham topshirmagan bolalar ular kirib yakunidan 5 olib chiqqan. Kafedra ham shunda olib vedimiz qilardi-da, keyin vedimiz kelgandan keyin aytdi, buni qarzi bor. Bu joriyni topshirmagan, bu oraliqni topshir, kim aytdi? Siz uni bilmadingiz, bilmagan narsangizni kelib so'raganingiz ham yo'q, dekanatdan ham, mana RM xodimlaridan ham so'ramadinglar deb bolaga do'stib berib yubordinglar. To'g'ri, yangi edi sistema. Endi hozir biz bilamiz. Joriy nazoratni hammasini atrobotga qilib bo'lmaydi, uncha kirmaydi oraliqqa. Yoki yakuniga. Chunki hamma fanlarda ham bizda oraliq yo'q. Hozir oraliq bor fanlarda sal o'zgaradi koeffitsient, bizda boshqacha bo'ladi. Demak, siz do'stni bermaysiz, kirmaydi. Atrobotkalarni qilib bo'ladi, keyin oraliqqa do'sti bo'ladi. O'shanda mana murojaat etgan narsa bo'ladi Murod Asalichga. Oxirida siz qiynalmaysiz, vedimiz chiqarayotganda birinchi vedimisi, mana bizda 12-chi qaydnoma bor, 12A, 12B bor. Sizda o'sha 3 chala qaydnoma ham to'g'ri chiqib beradi. Bu yil mana biz haligacha qiynalamiz o'quv bo'limida yetti ishlayotgan 2-3 ta xodimga butun akademiyadagi talabalarning hamma fanlar bo'yicha qaydnomasini chiqarish, bitta-bitta uni tekshirib chiqish juda katta nagruzka. Agar mana Moodle tizimidan biz qaydnomani oladigan bo'lsak, hech kim qiynalmaydi, avtomatik ravishda qaydnoma o'zi chiqadi, baholari hammasi qo'yilgan bo'ladi. Mana shundan foydalanishimiz kerak. Endi ko'p javobli testlar to'g'risida keladigan bo'lsak, uni hozir o'zi bir javoblini zo'rg'a o'rganishdi menimcha kafedralar. Uni bilasiz, anu programmasiga javoblar moslab kiritish kerak. U oson narsa emas, kim qilib ko'rgan bo'lsa bildinglar uni. Juda mashaqqatli narsa-da. Lekin ko'p javoblini ham ishlatishimiz kerak. Undan tashqari testga soatvetsiya degan narsa ham bor. Mana u bolani ozgina fikr yuritishga ishtana qiladigan narsa-da u. Chunki bizga berayotgan primitiv testlarimiz ham bitta to'g'ri javobli. Hamma 100 olib chiqadi-da undan. Mana qaranglar, bironta 2 olgan ham naqa talaba yo'q. Ozgina o'qigan bo'lsa ham balan baho olib chiqadi. To'g'ri, biz tarafdor emasmiz, hammasini yig'itishga olsin, 100 ham olsin. Lekin bilim bo'lish kerak deb bo'ladi. Shuning uchun ham testga biz atigi 0.2 koeffitsient beryapmiz. Mana endi bu Moodle'da topshiruvlarni qo'yish, topshiruvni qaytib olish to'g'ri, bizga sizlar bilan katta nagruzka bo'ladi. Hozir 6 soat ishlamaysizlar kun davomida. Kerak bo'lsa 12 soat, 20 soat ishlaysizlar. Har bittasiga kommentariy yozishingiz kerak. Mana UMH fakultet o'tgan yil ham bizni sal qiynagandi, hozir ham shunaqa qiynayapti qaysi tomondan. Ular rosa o'qiydi-da. Sizni tinch qo'ymaydi. Yozaveradi telefoningizga, "Men topshiriq yubordim, tekshirmadingizmi? Nima xatoim bor ekan? Ich oldim." Hammasini isbotlashingiz kerak-da unga. Yozib berishingiz kerak. Lekin hozir mana o'tgan yili shu tizimda o'qigan bolalar ham bilib olishdi-da, sizlarni hozir tinch qo'yishmaydi. Asosan bu gapim 6-kurs domlalariga taalluqli, chunki sizlar o'tgan yili o'qitmadinglar, bilmaysizlar bu sistemani hali yaxshi, hali ozgina qiynalasizlar. Lekin talabalar buni bilib olgan. Juda yaxshi bilib olishgan. Shuning uchun hozir biz mana to'g'ri ozgina kech qoldik, hozir o'rganishimiz kerak emas edi, buni oldinroq o'rganishimiz kerak edi. Hozir biz faqat dars o'tishimiz kerak edi. Mana kecha universitetni magistr talabalari rektorga ochiq xat yozishgan, nimaga biza bilan umuman dars o'tishmayapti-da, dam olib o'tiribdi domlalar. Moodle tizimi degani, ani должны с нами заниматься deb уже xat yozib boshlamoqdi-da. Hozir ana bizanikilar ham yozadi. Kerakmi, kerak emasmi yozishni boshlashdi. Bizga yaxshi o'rgatmayapti, bizga hech qanaqa naqa ko'rmayapmiz. Kontrakt pulini to'lagandan keyin yana to'polon boshlanadi. Biz pul to'layapmiz-da, bizani aldashyapti, o'qitishmayapti-da. Shuning uchun biz qo'limizdan kelgancha harakat qilib o'qitishimiz kerak. Mana endi baholash mezoni u kim uchun? Biz uchun ham, talaba uchun. O'shaning uchun obyevleniya qismi bor-ku. Sizni faningizdan u nima qilsa qanaqa baho oladi? Chotki yozib qo'ygan bo'lish kerak. Biz bergan mezonni shunda olib ko'chirib qo'ymaysiz. Siz koeffitsientlar bilan o'zgarmay qoladi, lekin sizning faningizning o'zining xususiyati bor. O'shandan kelib chiqib topshiruvlarga shunaqa qilasiz. Mana nazariy qismda nimani so'ramoqchisiz? Amaliy qismda nimani so'raysiz? Analitik qismda nimaga baho qo'yasiz? Siz uni bilasiz, o'zingizning kafedrangiz. Keyin talabalarga o'sha obyevleniya qismida kafedradagi dars jadvalini ham qo'yib qo'ying, u bilsin kim uni domlasi. Kerak bo'lsa domlasini telefonini ham beringlar, u bog'lanish kerak. Mana bizani kafedramizda hali ham o'sha Telegram kanalida ham guruh ochilgan, Moodle'da ham bor. Chunki qanaqadir savoli bo'lsa, darrov yozib o'tdi.
Ustoz, mani bugün internetim ishlamayapti. Topshiruvni o'sha yerdan yuborsam bo'ladim. Sizga tomdi kutib tur. Hozir sveting kanada internet ishlaydi, o'sha yerga joylab qo'yasiz. Chunki agar Moodle'da joylamasa, keyin sizda u talaba o'qimagan bo'lib chiqaveradi, yo'q bo'lib qoladi. Talaba mana bir kun kirmadimi, darrov dekanatga uni telefon qilishingizga shart yo'q. Hammalarga starostaning telefonini berdik. Birinchi starosta bilan bog'langlar-da, nima uchun mana bu bola bir kun, ikki kun kirmayapti Moodle'ga? Sababini bilinglar. Keyin bizga murojaat qilinglar, biz harakat qilamiz u bolani aniqlab berishga. Chunki bir xil bolalarimizni, mana asosan katta kurs bolalari juda ham o'rganib olishibdi, umuman kirmaydi-da Moodle'ga. Mana hozir aytganlardek topshiriq ochib turibdi-da, hamma topshiriq ochib. Keyin bittada hamma topshiriqni sizga tashlaydi. Siz majbursiz uni tekshirishga, chunki hali sikl tugagani yo'q. Agarda hozir Murod Ersalich aytgandek, mana bugungi darsini ochib qo'ydingiz, ertangi kunda unda do'stlik yo'q hali, chunki u hali birinchi topshiriqni topshirib bo'lgani yo'q. Birinchi topshiriqni bajargandan keyin ikkinchi topshiriqni do'stlik bering, u majbur bo'ladi hamma topshiriqni vaqtida bajarishga. Chunki yopiq do'stlik ocha olmaydi. Mana mana shunaqa yo'llari bor-da, uni juda o'zini texnikiy tomonlari bor. Hozir mana dushanbadan o'qishni boshlasak, hamma tayyor biladigan odam kelish kerak edi. Bilmaydigan odamni noldan hech kim o'qita olmaydi. Hech bo'lmasa 1-2 marta kirib ishlagan odam bo'lsa savol tug'iladi-da. Mamnun qiluvdi, mamnun qiluvdi nima bo'ladi? Keyin yana bitta narsa, baholashdan tashqari Shotam Jalilovich haqiqatdan hozir to'patoribdilar. Bitta kafedraga medpetda ham talabasi keladi, davolash ham talabasi keladi. Fan bitta, soatda bitta. A biz hozir majburmiz, ham tibbiy pedagogika fakultetida shuni ochib qo'yganmiz, ham davolashni ochganmiz. U dublirovaniya ketyapti-da. Demak, biz bugungi anaqadan keyin o'sha tibbiy pedagogikaga xuddi shu fan soatda bir bo'lsa ochilmaydi u fakultet uchun bu narsa, davolashda o'sha talabada kiritiladi. Davolashdagi papkasida. Bunaqa kafedralar ko'p bizda. Chunki hamma fakultetga dars beradi, ham davolashga, ham tibbiy pedagogikaga bir xil bo'lib qolgan. Men o'zimni kafedram ham dublirovaniya bo'yapti hamma fanlar. Shuning uchun agar ruxsat bersanglar, biz faqat davolashga o'rnatsak, talabalar tibbiy pedagogikani talabalari ham davolash orqali kiradi unda. Ularga do'stlik bo'lish kerak bo'ladi unda. Agarda undoq qarasak, tibbiy pedagogikada faqat pedagogika va psixologiya fani alohida ekan-da, qolgan hamma fanlarimiz soati ham bir xil, platformasi bir xil bo'lib turibdi-da. Shunda mana kafedralarga ham dublirovaniya qilingan kafedralarga ham oson bo'ladi, bo'lishib olishadi, yaxshi qilib, sifatli qilib qo'yib qo'yishadi. Xuddi shunaqa problema bizda 6-chi kursda, mana ichki kasalliklar. 3-ta kafedra dars beradi. Lekin 3-ta kafedrada shu narsani ochish zarurmi? Fan bitta. Bitta fan bo'lgandan keyin bitta platforma orqali hamma talaba kirsa bo'ladi-ku, hamma materialdan foydalanib. Faqat o'sha yerda talabalarni biriktiriladi gruppalarga, pedagoglarga, gruppalarga. Unda biz joydan yutamiz. Chunki o'shanda juda katta joyisi qilinadi. O'sha kichkina kursdan boshlab qaraydigan bo'lsangiz, masalan, fundamental fanlar hamma fakultetga dars berishi mumkin-da. To'g'ri, bitta soatda sal to'g'ri kelmasligi mumkin, lekin mavzu bitta. Demak, u ham dublirovaniya bo'lmaydi. O'sha mavzusiga kirib ko'rishi kerak bo'ladi. Mana savollar bo'lsa, bemalol javob beramiz. Xo'p, mana shu yerda o'tirganlar, mana Baran Turdi Xajayevni aytgan baholash mezonini olganlar qo'l ko'taringlar, qaysi kafedralar olgan? Mana sanoqli. Olganlar qo'lingizni tushiringlar, umuman olmaganlar. Hozir birinchi eshitmatda eshitayotganlar qo'l ko'taringlar. Nega shunaqa? Nimaga olmagansizlar? Hech kim bermagansizlar, to'g'rimi? Hali nima? A buni biz rassilka qildik-ku hamma yoqqa. Davolash kafedralariga o'sha davolash gruppasiga o'rnatilgan. Endi men aytgan asosan o'sha klinik fanlarligini qo'ydim. Gigiyenik fanlar bizga kerak emas deb buni qo'yganim yo'q. Lekin fundamental fanlarni bir marta tasdiqlab bersangiz, 5 ballik qilib, baholay qilib, uni ham qo'yib qo'yamiz. O'rtoqlar, mana o'tgan semestrda o'sha 3 oy o'qitgan paytimizda hamma kafedra savol berdi, qanday qilib baho qo'yaylik? Biz aytdikki, mayli 20 ta test qo'yib, 20 ta testni 5 balldan qo'yib, 100 ballikni baholaylik deb. Oddiy o'sha выход из положения edi, chunki u paytda pandemiya paytida hammamiz band edik. Bu baholash tizimini ishlab chiqish tugul o'ylashga vaqtimiz yo'q edi. Mana hozir Baran Turdi Xajayevni boshchiligidagi nima ishlab chiqib, buni ma'qullab tarqatdik. Uni ko'rib olib, o'zingizga moslab, xuddi shunaqa qilishingiz kerak. Baholash tizimi talabani vaziyatli masalasini ham, nazariy bilimini ham, testni ham qamrab oladi. Xohlasangiz, koeffitsiyentini o'zgartirib, ichiga fanni kesimidan kelib chiqib, qo'shishingiz mumkin, marhamat. Xo'p, endi Baran Turdi Xajayevni rahmat. Savol-javobga o'tamiz.
Bitti demek savol cevap bo'laveradi. Baholash tizimiga taalluqli bo'lsa barnopa javob beradilar. Keling, o'tiring barnopa. Test anaqa modul tizimiga bo'lsa Murat Ali Salich. Marhamat, bitta savol beraylik. Joylardan turib savol beraylik. Mikrofon bormi, Zokir? Yo, savol beruvchilarga. Bo'l, turgan joylardan savol beraverasizlar. Marhamat. Nomlar, marhamat, siz savol bermoqchingizmi? Hozir. Nimaga? Chunki uni u agar sudga bersa, mana javobim bor deydi. Siz dokazat qila olmaysiz o'rtog'idan ko'chirganiga. Shuning uchun fandan kelib chiqib, u izini qoldirdi-da modulda. Mana rasmga tushirdi, o'rtog'idan ko'chirdimi? O'rtog'inikini kopiya qildimi? Unda izi qoldi. Ertaga u sudga bersa, siz dokazat qila olmaysiz. Bu ko'chirdi, ko'chirmadi. Bu nisbiy narsa. Shuning uchun baholash mezonini takomillashtirish kerak. Qanaqadir individual vaziyatli masala jo'natasizmi? Yoki talabani nomeriga qarab, har bittasiga nomeri qo'yib, vaziyatli masalan nomerini qo'yib, birinchisiga birinchi vaziyatli masala, ikkinchisiga individual baho bo'ladi. Lekin tupa ko'chirib olganini olib, birinchisiga 5 qo'yib, ikkinchisiga 2 qo'yishga haqqimiz yo'q. Yuridik neprayinli bo'ladi. Ertaga u talaba yutib chiqadi. Shuning uchun mana baholash mezoni o'rtoqlar, xuddi namunaviy dasturga o'xshagan narsa. U maket, uni ichini chiroyli qilib o'zgartirishingiz mumkin. Bitta guruhda 12 ta talaba bo'lsa, 12 ta vaziyatli masala beringlar. Mayli 12 xil har xil test berish balkim hozir kombinatsiyani hamma vladit qila olmas, lekin vaziyatli masalani joylashtirib qo'yish. Individual 12 ta savol jo'natinglar xatobi, uni qilsa bo'ladi. Savol joylab qo'yasizlar, nomerlab qo'yasizlar talabalarni. Mana shu nomerdagilar o'zini savoliga, o'zini vaziyatli masalasiga deydi, buni individual hal qilish kerak. Lekin men bitta narsa aytaman, domlalar. Mana o'tgan semestrda juda ko'p muammolarga duch keldik. Birinchi muammo ba'zi o'qituvchilar Telegramda grup ochdi-da. Ertasi kuni bola kirsa, "Yo, men kecha grup ochdim, seni kirgizmayman" deb janjal qildi. Hatto talaba bizgacha janjal. Buni qilish kerak emas. Ikkinchi muammo yakuniy nazoratga 1 soat vaqt berdi-da, yopib qo'ydi. U ochishga ulgurmagan. Bunaqa qilish kerak emas. Mayli, kruglı sutka do'sti bo'lsin, lekin biz baholash tizimini ichidagi nimani mazmun bo'yicha ishlaylik. Shunda talaba majbur bo'lsa uni ustida ishlashga. Bu betta hozir shu berayotgan instrumentimiz tupa zapuskat qilib yuborish emas. Uni uchun sekin takomillashtirib, birdan emas. Sekin-sekin mana 3 oyda tajriba ko'rsatdi. Endi sal pal instrumentni o'rgandi. Endi ichini boyitish bo'yicha ishlaymiz. Marhamat, savol. Yana savol bormi? Siz marhamat. Можно сказать. Yo'q. Shuhrat Abdujalil. Hozir ichkarida zalda savol. Gapirsa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Hozir ichkarida savol bo'yapti. Murat Ali Salich, mikrofonga gapiring, zaldagilar eshitsin. Savolni qisqacha mazmuni bo'yicha hozir davom etavering, keyingi savollarni qisqacha mazmuni etib javob bering, chunki bizda video muloqotdagilar ham bilish kerakda. Bu yerda savol bo'ldiki, fanni nomini qisqartirsak, qanday qilib joylashtirish bo'yicha. Bizda juda ko'p o'xshash fanlar bor. Misol uchun, harbiy dala jarrohligi, harbiy dala terapiyasi va hokazo, gospital terapiya, gospital xirurgiya. Bizani parallel ishlaydigan kafedralarimiz bor. Ularning ichidagi mavzularda ham qisqartmalar bor.
bir xil unifikatsiya qilishimiz kerak. Shu haqda gap ketyapti hozir. Qanaqa o'quv rejadan olib, menimcha o'quv bo'limida bitta qilinsa, keyin tarqatilsa yaxshi bo'ladi. Demak, fanlarni qisqartmalar nomlarini o'quv reja bo'yicha biz o'quv bo'limidan olib tarqatib yuboramiz. Shu bo'yicha sizlar o'zgartirib qo'yasizlar xolos. Ha, keyingi savol, marhamat. Itubiy boha hozir aytganimizdek, mana atsinkiga kiras. Atsinkada demak, nastroyka atsinki degan komandasi bor. Shuni bosganingizdan keyin sizda nima ochiladi? Ведомость. Tahrirlash funksiyasi bilan ochiladi. Shunda pastida redaktirovat degan tugmasini bossangiz, o'ng tomonda eng pastida bo'ladi. Shuni bossangiz, kalkulyator chiqadi. Kalkulyator chiqqandan keyin uni bosgandan keyin shu paytgacha necha hafta bor? Necha haftada nima o'tgansiz baholash bo'yicha? Shularning hammasi bitta ustuniga joylashgan bo'ladi. Uni siz ID'sini kirib chiqasiz. Birinchi demak, topshiriq 1, ikkinchi topshiriq yo bo'lmasa baholash 2, 3, 4 qilasiz-da, keyin kalkulyator degan joyda formulasini kirib chiqasiz. Masalan, joriylarning hammasini qo'shib, kvadratning qavslarida mana bu oddiy qavslarda yoziladi 1, 2, 3, 4, 5 deb. ID'larni qo'shib chiqasiz-da, keyin nechta bo'lsa bo'lasiz. O'zingiz mana shu baholash mezonidan kelib chiqqan holda keyin itogi уже sizda chiqib keladi. Mana bu Excelda ishlaysizlar, summa chiqarish. Bu da shunaqa narsa formula kiritish kerak bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Agar tushunmaganlar bo'lsa, bizga kelsangiz, bizga ko'rsatib beramiz. Video, хорошо, videosini bo'lmasa, men yo'q, Murat Alisayich, bizga kelsangiz, tushunadi desangiz, noto'g'ri bo'ladi, sababi hozir bizda 55 ta kafedra bo'lsa, 55 ta odam kela olmaydi. Bitta qisqa video rolikini qilib, razmishatni o'rganadi. Nima? Gruppaga modul va video nima sayt bo'yicha gruppa bor, shunga tajrib qilamiz. Gruppaga savollar bo'lsa yozsanglar, o'zaro keyin fikr almashamiz. Yana savollar, marhamat. Marhamat. Bo'zna, Shukrat Abjalovich. Marhamat. Marhamat, Alisher Abjalovich. Bo'zna, da? Da, menda savol, не сколько savol, сколько просто bir ikkita narsani aytmoqchi edim, чтобы внести ясность bu yerda-da. Endi mana biz o'tgan semestr davomida faktически можно считать bahorda yarmidan boshlab mana yoz bilan sentyabrgacha qildik, uncha-muncha narsani ham o'rgandik, ko'rdik va hokazo. Va bugungi ma'ruzalarda rahmat, nihoyatda shunaqa bir produktivniy ma'ruza bo'ldi, Murod Alini ham, Barno opani ham rahmat. No, shu bilan birga aytmoqchi edimki, alo. Alo. Да, mana bu ma'ruzalar bo'yicha, to shu ma'ruzada 5 ta savol qoldirish kerak, talaba keyin unga javob beradi. Endi bu men endi bir qanaqa deb anaqa kulgili gapirgim yo'q, но это какой-то абсурд, потому что вы что думаете, эти студенты не владеют другими возможностями связи? Это поколение миллениум, которое выросло на цифровой технологии. Bittasi interneti yaxshi o'sha ma'ruzani ko'radi, savollarni ko'chirib boshqalarga Telegram orqali tarqatib yuboradi. Это не выход из положения. Если вы хотите, чтобы каждый студент заходил на эту лекцию, то единственный вариант это надо ставить ограничения. Testga kirmoqchi bo'lsa, testni topshirmoqchi bo'lsa, chunki talaba birinchi navbatda kirganda shu testga qarab ketadi. Talabaning interesi bitta, baho. O'zi kelganda o'qimasdi, endi hozir uyda o'tirib o'qiydimi? Niyat, конечно. Birinchi navbatda shu, lekin o'sha bahoni olmoqchimisan? Marhamat, o'sha leksiyani u yerda 3 ta pog'onasi bor. Baho olishi kerak. Qo'li bilan atmetik qilib qo'yishi mumkin. И должен просмотреть это. Вот это дополнение обязательно bo'lish kerak. Busiz talaba keyingi pog'onaga o'tmaslik kerak. Вот есть такая функция, это zanjir degan funksiya bor. Siz ketma-ket bog'lab chiqishingiz mumkin. Mana biz birinchi darsga kelgan talabalarni hammasini ma'naviyat soatini videosiga bog'lab qo'ydik. Biz o'zimiz video ma'ruza tayyorlab, o'shanga bog'lab qo'ydik-da, hamma talabalar o'sha bizga 90 nechta talaba kirgan bo'lsa, hammasi o'sha videodan o'tdi. Вот какой-то вот shu kontrol. Keyin mana bu должностьlar to'g'risida hozir ko'p gapirildi. Все равно эти вот должность masalasida и то, что там управляющий, okay, создатель, учитель и так далее. Путаница большая. Там в настройках есть прекрасная возможность изменить это. Поэтому, если управляющий это завкафедра, просто учитель с кафедры пусть болят, okay, завкафедры пусть болят, учитель, ухудшая, масон пусть болят. Это реально, это ксаболидиган, там никаких проблем нету. Тогда будет унификация. Хама кафедра, наверное, бирхал тазима на кассе болят.
İyi bu yerde albatta o'sha tibbiyot ta'limni tizimi bo'yicha qarash kerak. Ya Lubako Vajayev, Murat Ali Bazarbayev, он очень прекрасный специалист, хороший человек, но он не медицинского направления, он более информационно-коммуникационных технологий, поэтому он и телеблям, бзана телемызды, туташей трейдинга, нарсы болиш керек, албатта. Поэтому здесь адаптация болиш керек. Кен, мана сайт, торысы айтылды, масалан, сайты унутмасыгымыз керек. Вот, хар битті, талаба топшырген, джари назарат бойча топшырылны, ведомыстыны ушатты узыда, Xolasiz Excel, xolasiz PDF, xolasiz CSV variantida xolasiz распечатка qiling, xolasiz elektronni versiyasini oling. Но uni eng yaxshisi kafedraning saytiga joylab qo'yish kerak. И turaveradi yetti qancha xolasiz. И joyda ham ko'p olmaydi bu. Absolutno 22 kilobit bo'ladi. И xohlagan paytda talaba ham kirishi mumkin. Siz ham как проректор kirishingiz mumkin. Dekan ota-onasi kirishi mumkin, i ko'rishi mumkin. I tam podrobno napisano, qachon kirgan, qachon chiqqan, qancha vaqt ichida topshirgan, qaysi baho olgan, i tak dalye. Endi vaqt to'g'risida tojo, mana biz praktika qilib ko'rdik. Masalan, boya hozir aytildi gap, soat 1 dan 2 gacha yoki 12 dan 1 gacha. К сожалению, реальная ситуация в контактном обучении это работает. Модульда это не работает, потому что mana to'g'ri aytildi, chiroq bo'lmasligi mumkin, internet tezligi bo'lmasligi mumkin. И qanchadan qancha talabalar o'sha aynan paytda topshira olmadi. Endi biz shunaqa o'ylaymizki, balki topshirgisi ham kelmagandir o'sha paytda. Опять перезвон qilib, вот откровенно говоря, всё равно никого не отчислили. Никто не отчислился, все опять же, кто по 10-15 раз пересдал, перешёл на этот курс. Зачем вот это вот волокиту делать? Лучше открытием на целые сутки. Мы вот сейчас теперь так делаем. В 0 часов мы открываем эти тесты, до 23:55 они открыты. Но мы даем лимит времени 40 минут. 20 вопросов по 2 минуты. Кыргандан кейин уже аркачык кете алмайды. Но талаба өзү таңдаш керек. Таңгатарды топшырадымы, когда у него интернет хороший или глубокой ночью. Я провел анализ уже вот в течение двух дней курома. Көпчілік суат 10-дан, кечасы 10-дан кейін топшырышке харакат қылатты. Поэтому ограничение в текущем контроле быть не должно. Вот. И это, конечно же, касается того, что вот было предложение, то, что централизованный тестовый центр вел шаган, точка Кылышкерек, чтобы там график будет талабаля топшырды. Это тоже талабалярге кейінчілік тудырады. Енді язма иш бойынша aytildi, bitta. Masalan, mana fundamental fanlarda ham vaziyatli masalalar bor. Masalan, tekshirilgan CDU'ni pH miqdori shuncha chiqdi. Siz nima deb o'ylaysiz? Qanaqa vaziyatda bu narsa bo'lgan? Itakali, o'ziga yarasha vaziyatli masalalari bor. I biz masalan, o'sha vaziyatli masalalarni taqdim etib o'tganda, obязательно o'sha yerda funksiyasi bor. Talaba o'zi yozish kerak. Не отправлять. Отправлять qilganda talaba kopirovat, ставить qilib, o'sha anaqada Word'da, PDF'da farkı yok, sizge kayta yuboradı. И были такие случаи, что Гузбек группада русча cevaplar ki вот, чирали классический Википедияны ссылкаларды. Поэтому здесь надо ставить только, чтобы он сам писал, есть такая функция там, ограничить слова, надо 10 тысяч слов, к примеру, и узы языш керек. Майли кучерсы, но узы укып, кучерып, язып берады. Хотя бы хоть что-то. И оценка с ведомостями тоже это чекеляда. Энди вот гап амали машгулатларда ва талабалардын мустакыл иши боюнча. Вот мы сейчас рассматриваем вариант и талабаларга шуну возможностьларын көрүп чыкмакчыбыз. Это опять же создание видеофильмов талабалар томонунан видеофильм тайёрлаш. Кайсы вариантты? Масалан, кол юуш, халат кийиш, оддий вариантлар. И чтобы они через YouTube это размещали и бзага ссылка с Ньюбор. Вот мы просто не знаем, но мы прорабатываем такой вариант. Мы сейчас над этим думаем. Максат битта, талаба кадама кадам, уша нарсаны баджарып көрш керек, бары катта үйде бусаям, шу нарсан кылыш керек. Энди электронный журнал турсты кыргенде, Муратали Рахмат, джачирвали чунтур бердис, но не забывайте, мы же не айтишники. Я забочусь о своих сотрудниках. Это нереально, поэтому надо какой-то сделать график, надо, чтобы сотрудник кафедры пришел, сел в ИКТ и там сделали, потому что это электронный журнал,
это делается один на весь курс. Если это, скажем, семестр более дегенбуса, более бермата настройка хпуса, курс-то уже якуни топшергунча, турады бы электронный журнал. Поэтому буны настройкасына уже коусляричи да кылыш, формула тузыш. Я думаю, это біргаляш кымасек, бізде буны кылалмемыз бағы. Даже якши фильм тузу берсизам, для нас это будет проблематично. Это в наших общих интересах. Сделать такой электронный журнал, который будем пользоваться и в последующем тоже. Ну и, конечно же, я поддерживаю по поводу того, что мы должны исключить дублирование. Медбет или чфак почти фарта йог. Почти. По крайней мере, мана фаном да йог фар. Абсолютно. Но двойной материал критической турки вот это опять же сарда мегабайт лариски вот модуль. Здесь мы, конечно, у Агнеба очень много сэкономить и без буэрда критканда мана таклив болды, хамасын личвакка, йоки хамасын... Нет, зачем кафедрылы и так боленганку? Есть кафедры личвакка, тегишли кафедрылы, есть кафедрылы, которые тебе педагогика и чеда болады. Мана ушнака боленганча сакланып поларыш керек, талабаян хартугыл шуны белады, фартыга борады. Рахмат. Ну, в принципе, такливлар... Алишер Айбыч, катта рахмат сізге. Бу такливлар изда за инноватки оламыз, конечно, лекин... Hali baholashi seminari bo'yicha balkim fakultetlar bo'yicha qilarmiz, uni o'ylab ko'ramiz, baholash o'sha elektron jurnalni seminari bo'yicha. Lekin sizni aytgan o'sha vaqt bo'yicha to'pa-to'g'ri bu bir sutka davomida ochib qo'yib, kirgan paytda test ishlash bo'yicha limitni har bitta kafedra ishlash kerak. Bu bo'yicha biz ham oldin safar ham taklif beruvdik. Marhamat, savollar. Mani savolim bor edi, Shuhrat Abjalilovich. Marhamat. Modul programmasini biz juda yaxshi tushunib oldik, ayniqsa mana rahmat Murod Risolovichga, chunki juda testni ishladik bizlar ular bilan. Hozir o'sha mana Bardur Turdixodjiyevnaning o'sha dokladlari bo'yicha ham boshqa hammasidan biz juda yaxshi anatomiyada hozir balki bir qanaqadir malakat bor. Ammo lekin mana ham joriy nazorat bo'yicha bittagina anaqam bor edi, savolim bor edi. Men Murod Risolovichga bu to'g'risida murojaat qilganman. Bizda joriy nazoratni 3 ta etapda baholaymizda, Shuhrat Abjalilovich. Birinchisi, demak, nazorat savollari, talaba nazorat savollariga albatta javob yozish shart. Ikkinchisi, demak, test ishlab chiqish kerak ular. Uchinchisi, anaqa qilish kerak. Demak, vaziyatli masala ishlash kerak. Shuni hali-ki baholari chiqib keladi bizda. Mana vaziyatli hali-ki baho avtomatik kompyuterda o'zi baholaydi. Test savollarini ham avtomatik kompyuter baholaydi. Nimani nazorat savollarini o'qituvchi tekshirib bahosini qo'yadi. Unga stilka berib yoki boshqa qilib. Endi mana shu 3 ta bahoni biz joriy nazoratda bitta baho qilib chiqarishimiz kerak-da. Shuni men Murod Risolovichga aytdim, bular bizga menga video tashladilar, boshqa qildilar, lekin biz shu mana shu narsaga juda qiynaldik. Chunki hali-ki 3 ta savol javob bo'yicha bitta baho chiqarishni imkonini qila olmadik. To'g'risi ochiqroq aytaman. Keyin oxirida keyin hali-ki joriy nazoratda balni hisoblayotgan paytda keyin iloji bo'lmadi. Biz keyin o'sha asosan test mana hali-ki talabani bergan javobini birga qo'shib, vaqtimiz xullas kalom juda ko'p ketib qoldi o'sha umumiy bahoni chiqarishga. Bizga bitta yordam kerak shu hali-ki joriy bahodagi nazorat savoli, demak o'sha test savollaridagi javobdagi baho va uchalasini bahosidan bitta средний оценка chiqarib beradigan bitta qanaqadir funksiya qilib berishingiz kerak bo'ladi, lozim bo'ladi. Shunda biz hali-ki ishimiz juda yaxshi ketgan bo'lardi. Bu bir. Keyin ikkinchisi mana Barun Turdi Hadijani aytdilar, hali-ki talaba haqiqatda ham hali-ki shundoq hali-ki nima qiladi, nima Alisher Arifovich ham aytdilar. Bu juda to'g'ri narsa. Mana misol uchun siz talabaga o'sha misol uchun bitta savol berasizmi yoki 5 ta savol qo'shib berasizmi, uni farqi yo'q. Talaba savollar oladi-da, biz chunki akademishining hali-ki vaqtimiz bemalol-ku. U kiradi, savolni ko'radi, o'rtog'iga Telegramga tashlaydi. Yaxshi biladigani shartta javobini beradi. O'sha orqali javob qilib, uni biz hali-ki kontrol qila olmaymiz narsani. Bola samiqlan javob bersa bo'ldi bizga, uni farqi yo'q. Lekin bitta yomon tomoni shundan iborat bo'lyaptiki, mana men o'shani majbur bo'ldim, oxiri zamdekanlar bilan ham hatto bir ozgina konfliktga borishga to'g'ri keldi, boshqa bo'ldi. Mana misol uchun talaba semestr davomida umuman kirmagan. Umuman kirmagan deb hali-ki oxirida semestrda oxirida ruka chiqyapti, ha mani o'sha hali-ki bu martda oxirida hali-ki arichaq bo'ldi, allergiya bo'lib qoldim, xo'p, arichaqdan bo'lsa u allergik reaksiya, xo'p 5 kun bo'lgandir, 10 kun bo'lgandir. U semestr davomida kirmadi. Oxirida xuddi mana Barun Turdi Hoja aytganda hali-ki bizning vazmoynost berib qo'ying deganingizga aytyapman-da. Vazmoynost berib qo'yamiz unga.
O oxirida o'sha hali 16 ta darsni bir kunda tashlayapti. Bunaqa qilish mumkin emas. O'sha haqiqatda ham o'sha bitta birinchi darsni javobini bermaguncha ikkinchi darsga kirishga hali ruxsat bermaslik kerak. Keyin men bitta predlajeniya ham bordi. Mana shu birinchi darsni biz talabaga hafta davomida bersak. Bizda endi hali-ku nima-ku siklovi emas. Mana bir hafta davomida biz uchun talaba bu hafta mana chorshanba kuni dars boshlangan bo'lsa, keyingi hafta chorshanbagacha talaba demak o'sha joriy nazoratda topshirishi shart. Agar mabodo chorshanba kungacha topshira olmasa, biz unga nedo hali ikkinchi darsga o'tishga ruxsat bermasligimiz kerak. Shu predlajeniyani agar qabul qilsanglar yaxshi bo'lardi. Keyin o'sha joriy bahodagi o'sha 3 ta javobga bitta baho qo'yishdi bir imkoniyatini Murod Rasulovich yana bir marta iltimos qilaman sizdan. Siz juda ko'p yordam berdingiz. Rahmat sizga. Lekin shu narsani sizga ozgina yordam bersangiz yaxshi bo'lardi. Berildi deb mana shu baholash mezonidan kelib chiqqan holda bu narsani ishlab chiqsak bo'ladi. Formula qo'yiladi. Misol uchun 3 ta masalan savol deyapsiz, valyatsiya masala, yana test deyapsiz. Shuni protsentni soatnashenyasi qanchadan bo'ladi? Koeffitsient qo'yiladi-da, buni shuncha koeffitsient, buni shuncha koeffitsient. Agar hammasiga to'liq bersa, demak, bu 100%, demak 5 ball olish kerak deymiz-da. Shu yerda protsent soatnashenya bo'ladi, yozib qo'yiladi. I shu yerda formulada kiritiladi. O'zini olgan bahosi qancha, koeffitsient ko'paytirilar qancha. I o'rtacha chiqqanda bahoni chiqarib beradi. U formulani maxsus ishlab beramiz biz sizlarga. Kirtib qo'yasiz shu element agar 3 ta bo'lsa. 2 talilar bor to'g'ri murojaat qilindi, lekin bu narsa baholash mezonidan kelib chiqqan holda qilinadigan narsa edi bu. Hozir mana endi ishlab chiqildi baholash mezoni, undan keyin uni formulaga o'tkazish uncha qiyin bo'lmaydi. Rahmat. Bunga yordam beramiz. Abdujalil, mana bitta savolim bor edi Murod aliga, mumkin bo'lsa. Mayli, mayli, bering. Men Baxtiyor O'ktamchiman. Murod Ali Rusalich, meni bitta savol qiziqtiryapti. Mana mana shu onlayn mashg'ulotlar olib borganda bitta domla nechta talaba bilan samarali hamma talablarga javob bergan holda shoshmasdan bafurja hech qanaqa mana emas boyaga aytgandek nima deydi? Kamchiliklarni yo'lga qo'ymay nechta talaba bilan ishlashi mumkin bitta domla? Shunga javob bera olasizmi? Endi bu savolga javob berish juda ham qiyin Baxtiyor O'ktamovich, chunki bo'lmasa men ruxsat bersangiz men sizga o'zim ko'rgan bitta narsani aytsam-da 2004-2005-yilda men Angliyani Lancashire universitetiga borganman. O'shanda distantsion ta'lim endi boshlana boshlagan payt edi. Ularni qanaqadir o'zini tajribasi bor edi. Ular hozir biza qilayotgan ishlarni hammasini qilib o'tib bo'lgan edi. O'shanda men o'zim shohidi bo'lganman o'sha universitetda domlalarini distantsion ta'limni tashkil qilishini Xitoydagi, Vietnamdagi talabalar bilan. Bitta domlaga 3 tadan ko'p talaba buni bera olmaydi. Buni obyektivligini, samaradorligini deb aytuvdi. Hozir biza mana men dokladlarni eshitdim. To'g'ri, biza shunaqa sharoitga shunaqa situatsiyaga tushdik. O'shaning uchun bizani qilgan ishimizni samarasi ham past. O'shaning uchun studentlarning hammasi hech narsa qilmasa ham 4-5 baholar olib o'tyapti. Men nihoyatda xursand bo'lar edim agar o'sha olgan 4lar hech bo'lmasa yarimiga haqiqiy bo'lsa. Biz hozir mana nomiga hech narsa qilmaymiz, yaxshi ishlaymiz deb baribir ham biz qanday yondashmaylik. Biz oxirigacha o'sha talabani bilim olishga undamaymiz bugungi situatsiya. Mana hozir assistentni yuklamasi 1050 soat berildi. Bizada quyi kurslarda 12 tadan 15 tagacha 54 soatli yuklama bilan 2 semestrda 1050 soatni bajarish uchun assistent yo'q deganda 10 ta guruhga dars o'tish kerak. Bu 150 ta odam. 150 ta odam bilan siz aytgandek 3 ta savol ber, testni baholab, joriy nazoratni qo'y, vaziyatli masalasini baholab, unga kommentariy yoz, uqil buqil. Bu chetdan turib balki oson etilaverar, lekin amalda buni hech kim to'liq hamma talablarga javob bergan holda hech qachon amalga oshira olmaydi. Bu kompyuterni piri bo'lsa ham sizdan yaxshi bilsa ham, prosta bunga bir sutka davomida 20 soatdan vaqt yetmaydi. 150 ta talaba bilan birdaniga muloqot qilish kerak.
hafta davomida sikl bo'lsa, bizada mana bu har xil fakultetda yana. Bu narsalarni biza men nimaga chaqiryapman? Biza muammolarni hisob-kitobli bilan, hisob-kitob bilan aniq tasavvur qilmasak yuraveramiz mana shunaqa semestrdan semestrga mana bizni qo'ymasak ham o'tib ketdi, oraliqqa qatnashmasak ham nima degan gap? 16 hafta hech narsaga kirmasadi, oxirida rektorga xat yozib, menga berdi, bermadi, internetim yo'q edi, uydi, buydi deb hamma ishi bitib ketsa. İnterneti bo'lmasa o'qimasin, bir paytlar kompyuteri bo'lmasa darsga kirmasin deydi. Shavkat Ibragimovich. Buni hamma eslaydi. İnterneti bo'lmasa, o'tavursin bo'lsa, chiroq o'chib qolsa, o'tavursin bo'lsa, o'sha kuni ari chaqqan bo'lsa, o'tavursin bo'lsa, biz nima qildik? Butun jonni Jabborga berib, material tayyorlab, ularni o'qitib. Yana bitta narsani men xohlar edimki, hammamiz tushunishimiz kerak. Bu distansion ta'lim dünyanın hamma mamlakatlarida faqat o'sha an'anaviy ta'limga qo'shimcha o'quv quroli sifatida foydalaniladi. Men tushunaman, pandemiya sharoitida hamma o'tdi. Lekin birorta mamlakatda birorta domla bu zo'r ekan, an'anaviy ta'limdan ustun turar ekan degan fikri yo'q. Mana biza keyin ham shu har doimgi xatolarni takrorlamaslik uchun men aytaman bu gaplarni. Mana 150 ta talaba bilan xuddi bitta, ikkita yoki bir kunda 10 ta talaba bilan gaplashgandek sifatli hamma joyini o'rniga qo'yib muloqot qilib bo'la olmaydi. Endi men kompyuter texnologiyasi, Moodle mana Nosirjon aytdilar, juda zo'r o'rganib oldi deb. Men juda xursandman. Lekin buni zo'ri obyektiv necha baho ekan? Biz shuni rostdan imkoniyatlarini qanday bildik? Qiyin meni bunga baho berishim. Juda qiyin bunga baho berish. Mana hamma takliflar, mana leksiya eshitsin. Bo'ynidan bog'langan it o'g'a yaramaydi. Bizga hech qanaqa masjidga kelganda to'g'ri aytdi Alisher Aripov, o'zi kafedraga, auditoriyaga kelganda o'qimasdi deb. Uyda o'tirib o'qiyapti deb hech kim kafolat bera olmaydi. Hech bitta domla haligi shaharni yoki respublikani bir burchagida turib, u bola mana zo'r bajardi rejani, topshiriqlarni a'lo bahoga bajardi deb 4-5 bahoni qo'ya olmaydi. Endi faqat kompyuter qo'ygan bahoga bilmadim. Agar shu to'g'ri bo'lsa, biz test tizimini haqiqat achchiq bo'ladi, mana shunaqa yoqmaydi ko'pchilikka. Rahmat. To'g'ri, Baxtiyorovdan bu endi ko'proq normativ hujjatlarga ham borib taqaladi-da, chunki masofaviy ta'lim bu mentalitetdan kelib chiqqan holda va bizda kadr ishlab yetishtirib chiqarish masalasiga borib taqaladi bu eng birinchi navbatda, chunki mentalitet deganimiz har bitta nima deydi bilim oladigan talaba o'zi uchun harakat qilish kerak degan. Bu yerda domlani qo'ymasdan o'zi o'rganish kerak. Bizda bunaqasi yo'q-da, faqat shu diplom olsam ketsam, keyin bitta joyda bir 200-300 dollarga ishga joylashmasam bo'ldi degan ish bilan yuribdi-da bu talabalarimiz. Yoki bo'lmasam pandemiya sharoitida 10-15 million so'm pul ishlab olay deb shot yurishdi o'qishmagan. Yoki bo'lmasam kadrlik masala deganimiz mana borib joylashadigan ish joyi undan talab qilish kerak. U qanday sifatli kadrmi, sifatsiz kadrmi? Shunda agar bizadagi ishga oladigan odam sifatli kadr olaman deb test qiladigan bo'lsa, hamma harakat qilardi, men o'rganishim kerak ekan, shuncha vaqtimni o'tkazmasdan o'qishim kerak ekan derdi. Bizda bunaqa narsa bo'lmayapti-da. Mana shu nima deydi? Sohamiz oqsoq. Shuning uchun hamma talaba lijba-lijba deymizmi, o'qib chiqib ketib qolyapti. Biz ham majburimiz, bizani ishlab chiqargan me'yori hujjatlar bizani sifat ishlashimizga ham qandaydir bir to'sqinlik qilgan shumi, biz ham majbur bu narsani qo'yishga. Endi bizaga bog'liq narsa emas, tengdosh. Rahmat savolingiz biz tuplaringiz uchun. Yo'q, ming bor, uzr, men yana bir bor Shuhrat Abjalilovich kechirasiz. Men hozirgi gaplar gapirgan gaplarim shaxsan men o'zim shu kollektivning a'zosiman. Ana 30 yildan oshdi. Hech kimga
e'tirozim yoki hech kimni bir aybini topib, unga ro'kach qilish maqsadida gapirganim yo'q, Shuhrat Abjalilovich. Murod Aliga ham katta rahmat bergan javob uchun. Lekin biz muammolarni aniq ravshan o'zimiz uchun ko'ra bilmasak, biz har doim mana shunaqa adashib yuraveramiz. Hammamiz shifokormiz. Bemorni davolash uchun albatta birinchi to'g'ri diagnoz qo'yish kerak. Diagnoz biz muammoni eng tubi qatta bo'lganini aniqlamasak, har doim mana shunaqa bir tizimdan ikkinchisiga o'tib, men o'tgan marzada aytgandek, har xil tizimlarni siniymiz deb shu arosatda yuraveramiz. Men yana bir bor hamma ishtirokchilardan uzr so'rayman, mani gapim kimgadir nima deydi, qattiq tegan bo'lsa yoki yoqmagan bo'lsa. Maqtovlarimiz rahmat vistupleniya uchun, o'sha anaqa uchun. Endi mana baholash tizimini aytdingiz, Braziliyada bolani baholash masalasida. Sizning faniz kesimida shu individualni bir takliflaringiz bo'lsa, fan bo'yicha ko'rib chiqaramiz. Chunki bu berilgan baholash tizimi namunaviy anaqa ega. Shuning uchun fanni nuqtai nazardan agar baholash tizimida bir qanaqadir takomillashtirish kerak bo'lsa, uni ko'rib chiqib, o'zgartirib yoki o'sha individualni fan bo'yicha qo'yib qo'yishga biz tayyormiz. Yana qanaq savollar bor? Marhamat. Qisqacha savol aytib javobini beringiz. To'g'ri, platformani o'zida chat, bizda chat bor. Masalan, faqat yozadigan chat bor. Hurmatli auditoriya, savol bo'ldi. Moodle platformasi ichida Zoom bor ekan, boshqa texnik universitetlar foydalanayotgan ekan. Shu nima deb savol berdi. Bu yaxshi savol. Hozir Murod Alisali javob beryaptilar. Moodle platformasida qo'shimcha plugin sifatida o'rnatiladigan programma bor. Demak, mana shu o'rnatilsa, bizda video chat o'rnatsak bo'ladi. Lekin hozirgi kunda shuncha odam bilan kirib chiqib, Moodle platformamiz nagruzkada ishlayotdi. Agar video qo'yiladigan bo'lsa, undan ham katta nagruzka bo'ladi. Keyinchalik biz qo'yishimiz mumkin bo'ladi buni. Video chat qo'yishga. Hozircha bizda prosta tekstli chat bor. Shunda gaplashsak bo'ladi. Buni qo'yish uchun juda ham katta nima deydi, mощность kerak bo'ladi. Biz hozircha mana shuni o'rganib olaylik, keyin unga o'tsak ham bo'ladi. Hozircha mana shu. Men qisqacha bu savolga javob beraman. U siz aytayotgan o'sha Zoom tizimi bori, demak, Axborot texnologiya universitetida eksperiment qilib ishlatishdi. Lekin undan keyin yaqinda bo'lgan yig'ilishda vazirimiz va'da berdilar, o'sha internet tezligini, demak, oshirib berish va internet plashatkani kengaytirib berish bo'yicha ligotni limit qilib berish bo'yicha bu amalga oshsa bo'ladi. Lekin bugungi kunda Zoom tizimida mana o'tgan gal Baxtiyor o'ktamiz yaxshi taklif berdilar, talaba bilan savol javob qilish. Agarda siz ma'ruzani qo'ydingiz, seminarlar qildingiz, bitta kunni belgilab, o'sha o'qish davomida, misol uchun, shu o'qituvchi talabalar bilan muloqot qilmoqchi, 30 minut, 20 minut deb Zoom qilib, alohida Zoomda muloqot qilish mumkin, lekin bugungi kunda programmaning ichida hozir shu funksiyasi yo'q bizda. Bitta bizda emas, butun menyu tizimida hammasida ham yo'q. Bu kelajakda bo'ladigan narsa. Keyingi savol, marhamat. Marhamat, Bezor. Biz bugun shuni oxiriga yetkazamiz. Sizlar yangi talabalarni qo'shasizlar. Oldingi bitirib ketganlar kursdan chiqariladi. Yangi talaba qo'shish bugun kechgacha harakat qilamiz, qilib berishsin. Oliy ma'lumot hamshira uje nima deydi, ishlasa bo'ladi yangi. Xo'p, talabalarni familiyalarini o'zgartirib yangi talabalar qo'shish masalasi. O'rtoqlar, mana bu 2 kun ichida ko'p kafedralar mustaqil ravishda talabani spiskasini olib kiritib tashladi. Natijada hozir markazlashgan kiritibdi. Dublirovni bo'lib qoladi. Shuning uchun sizlar hech narsa qilmay turinglar. Bugun kechgacha oxiriga yetib, butun shu 4398 ta talabani spiskasi mujassam bo'ladi tizimda. Ana uni ichiga nimadir o'zgartirish kerak bo'lsa, zandekalar bilan bog'lanib, saqlab qo'yaylik, chunki ba'zi talabalar bor, familiyasi turibdi, u kursdan qarzdor hali. Kontraktdan qarzi bor, boshqa. Shuning uchun bu talabani spiskasini korreksiya qilish bo'yicha kafedralar shoshmay turinglar. Xo'p, yana savol. Bizot, marhamat. Bu tsiklovoy dars haqida ketyapti, to'g'rimi? 6 kun, 6 kun davomida 80% 50% agar sikl davomida, mana savol bo'ldi zaldan.
Talaba sikl davomida kirmasa nima bo'ladi? Sikl davomida darsga kelmasa qanday bo'lsa, bu ham qarzdor hisoblanadi. Faningizni nizom bo'yicha agarda 3ta MB bo'ladigan bo'lsa, 3tagacha MBni kafedraning ruxsatini atrobatga qilib yuboradi. 3tadan oshgan bo'lsa, dekanat bilan bog'lanasiz, ularga sababini bilib, individual grafik qilib, yana qo'shimcha ochib beramiz vaqt nima qilishga. Lekin bu praktik emas, sababi o'qituvchini ortiqcha vaqti, ortiqcha kuch talab qiladi, yana boshqa. Shuning uchun xatya gruppalarda qo'shimcha Telegram guruhlar ochib yozishmalar bu paytda samara beradi. Bitta starsani o'ziga yetsa, starsa bog'lansa, kirgizsa bo'ladi. Nu bugun kunda muammolarimizdan bittasi shu, talabalarni kiritish. Chunki biz talaba hali mustaqil ravishda kirishga to'liq o'rganmadi. Bar majburmiz shu siz aytgan instrumentni qo'llashga. Yana savol. Mani savolim Shuhrat anaqa. Hozir bir minut. Zaldan savol beryapti-da. Marhamat. Siz nechinchi yil pedagog ishlayapsiz? Xo'p, baholash nizomi bor. Baholash talabaning bilimini baholash nizomi bilan tanishmisiz? O'sha nizom bo'yicha qoniqarsiz baho olgan bo'lsa yoki bo'lmasa 3tagacha MB olgan bo'lsa, albatta kafedrada atrobatga qilish haqqi bor. Marhamat. Albatta, u yerda qisqaylar bo'ladi. Masalan, sikl yopilguncha, agar sikl bo'ladi deganda, sikl yopilguncha qiladi. Bularda skvaznoy bo'lgan. Unda siz mana hozir aytgandek 3tagacha MB, 3tagacha manba 2 bo'ladigan bo'lsa, demak, o'z qo'yasiz. Ilgari mezon. Lekin atrobatga qilish o'sha instrumenti bor-a? Modulda atrobatga qilish instrumenti bor. O'sha instrumentini agar siz o'zlashtirmagan bo'lsangiz, bog'lanasiz, tushuntirishadi. Qanday qilish kerak? O'zgartirasiz, 2 ni o'zgartirmaysiz, 2 ni atrobatga qildirtirasiz. 2 turaveradi, qo'shimcha baho qo'yasiz unga. O'sha instrumenti bor deyapman shuning uchun. 2 ni atrobatga qilish uchun powtorni ochilganda yana ikkinchi izi qoladi-da. Birinchi izi 2 bo'lib turadi, ikkinchi izida siz powtorni qilganingiz izi qoladi. Bo'ladi. Yana asoslashingiz kerak bo'ladi. Marhamat. Mana agar e'tibor bergan bo'lsangiz, bu savolga men javob beraman. Savol bo'ldi zaldan. Mustaqil ish topshiradigan fanlar bor. Bular nima qilsin dedi. Mana e'tibor berib turgan bo'lsangiz, yuqorida takliflar bo'ldi. Vaziyatli masala sifatida yoki bo'lmasa, mana Alisher Ayevich ham yaxshi taklif berdilar. Bu ikkita yo'li bor. Birinchisi talaba o'zi yozib sizga PDF shaklida jo'natadi. Ikkinchisi kirib o'sha yerga mustaqil ishni bajarish masalasini yozib beradi, yozadi. Vazifa yuborasiz, bu qoladi, fiksatsiya bo'ladi. Faqat o'sha instrumentni yaxshi o'rganib olishingiz kerak. Yana kimda savol bor? Men baholash mezoni bo'yicha bitta savol bersam maylimi? Bir taklif bering. Mana o'sha baholash mezoniga oldin mana misol uchun o'sha baholash mezonida talaba misol uchun MB qoldirgan bo'lsa yoki boshqa bo'lsa oldingi mezonda talabadan koeffitsient olinardi. Hozirgi kunda shunaqa bo'lyaptiki, mana onlayn tizimda talaba o'sha hattoki o'sha joriy baho bo'yicha ham anaqa nima bo'yicha ham joriy baho bo'yicha ham oraliq nazorat bo'yicha ham shu koeffitsientni kiritishni men taklif qilaman. Sababi talaba mana kecha 224-chi gruppada men dars o'tyapman. Bitta talaba menga yozyapti. Ustoz deyapti. Men bugun kira olmayman. Men hozir ishdaman deyapti. Scoring ichida o'tiribdi, menga rasmini yuboryapti. 224-chi gruppada. Xohlasanglar familiyasini ham aytaman. Agar shunaqa qilib bugun u mashinada skoriyda yursa-da, u keyin ertasi kuni kirib turib, menga keyin bahoni aniq qilsa. Yoki bo'lmasa xuddi shunaqa hali nima? Oraliq nazorat. Oraliq nazoratga biz kunni belgilayapmiz. Oraliq nazoratga kunni belgilayapmiz-da, u o'sha kuni kirmayapti. Keyingi perizdachaga ruxsat beramiz-da unga. U har xil narsalarni rukach qilib kirmayapti-da, keyingi perizdachaga ruxsat beramiz-da, biz o'shanga koeffitsient kiritdik. Koeffitsient kiritgandan keyin talaba misol uchun 90 ball olyapti. 90%. 90%ga biz koeffitsient kiritsak, dekanat bizga hali zamichana beryapti. 90% oldimi, o'shani qo'yib berasan deyapti. Men shu nimaga qarshiman. Talaba MB qoldirdimi yoki bo'lmasam yakuniy nazorat belgilangan kuni yoki oraliq nazorat belgilangan kuni talaba kirmadimi, keyingi safar perizdachaga kiryaptimi, undan koeffitsient olinishi shart. Mana shu talabimni iltimos qabul qilishingizni so'rayman. Nasir aka, bu savolingizga men javob beraman. Demak,
Bugün kunda talaba bilimini baholash nizomda shu oldingi bizga qo'llagan 0.8 koeffitsient tasdig'ini topmagan. Hozir biz masofaviy ta'limda talaba bilimini baholash uchun vaqtinchalik nizom qildik. U nizomda ham yo'q, lekin faqatgina 7-sinf sinfi qoladi. Beriladigan vazifalarni va baholashini takomillashtirish. Siz shunday vazifa qo'yishingiz kerakki, u qiyinroq vazifa bo'lsin, keyingi safar PZH topshirgan. Lekin buni biz bitta kafedraga qo'llab, boshqasiga qo'llamasdan qila olmaymiz. Buni yuridik maqomi yo'q. Ertaga talaba nima uchun desa, biz savolga javob bera olmaymiz. Shuning uchun taklifni qabul qilamiz. Buni bugun ertaga hal qiladigan narsa emas. Mana hozir Baxtiyor aka aytgan gaplar isbotini topyaptimi? Baxtiyor aka ham aytdilar. Yoki Alisher Arif ucham aytdilar. U bir yil o'sha hali nima mana Murod aka ham tasdiqladi shu gapni. U 15 million uchun u skorida yuribdi. Darsga kirmayapti. Menga aytayaptiki, "Endi bu qo'yishingizga roziman, men atribotga." Ya? Bu qanaqasi bu? Biz rasmiyani qo'yib qo'ydik. Darsga o'sha kuni qatnashish kerak u. Men uning uchun vaqt ajratib o'tiribman. Baxtiyor aka aytgandek, hozir bizlarniki 24 soat yetmayapti bu narsaga. Biz baholash mezoniga taklif kiritishimiz kerak. Hozir onlayn talaba o'sha kuni darsni darsga kirsin yoki qatnashsin. Rahmat. Mana baholash mezonini berdik, tarqatdik, takliflarni beringlar, ko'rib chiqamiz. Yana savol, marhamat, zaldan savol. Uni to'g'nashi eng asos elementlarni o'rganmasa, keyin qolganlarini ham biriktirib boraveramiz. Chunki hozir bizda mana shu jarayon uchun eng asosiy elementlarni biz o'rganib olishimiz kerak-da. Undan keyin keyingi o'rinli rahmat taklif uchun marhamat savol. Вот именно hozir balki o'ta o'zini logini bor, yoki bo'lmasam elektronni pochtasi bor, imennoy deb ular. O'zgar boshqa faqat unga tegishli bo'lgan mana shu narsani kiritish kerak bo'ladi. Tizimda masalan bir xil familiyalar ko'p. Yo'q bo'lsam unga biriktirilgan guruh nima yozilgan bo'lsa, guruhni hammasiga yopib qo'yish ham mumkin bo'ladi. Marhamat, yana savollar. Bu savolingizga javob beraman. Birinchidan 100% kelgan biz mayli klinik kafedralarda o'qituvchilar keldi, ular kasal bilan ishlaydi, bevosita kasal bilan ishlash uchun o'sha magistrlarga men 2 kun ichida Shuhrat labay. Bitta iltimos bo'ladi. Savolni qisqacha mazmunini tushuntirib javobini bering. Bilmay qolib biz nima to'g'risiga gap ketayotgan. Rahmat. Tushunarli. Savol bo'ldi. Demak, mana o'qituvchining yonida bo'lib ishlashga ruxsat berdik, dars o'tishga ruxsat berdik. Bular modulda dars o'qituvchini oldi bo'lsinmi degan savol berildi zaldan. Demak, birinchidan mana 2 kunlik analiz ko'rsatyaptiki, bir bor yo'g'i 30-40% magistr kelib turibdi.
Qolganlarimni hatto men o'zlari bilan ham ikkita uchtasi bilan bog'landim. Ba'zilari men kasalman deydi, ba'zilari men kasal yuqtirib olishim ehtimoli bor, onlayn o'qisam maylimi va hokazo va hokazo gaplar. Lekin rasman hozir masofaviy o'qish. U talaba magistr agar klinik fanlarda kelayotgan bo'lsa, amaliyotini bajarsin domlaning oldida. Xirurgiya bo'lsa xirurgiyasini qilsin, terapiya bo'lsa kasalni olib borsin. Lekin nazariy bilimini guruh bilan o'tiladigan magistrlar uchun o'tiladigan seminar masofaviy o'tilishi kerak. Yana savollar. Marhamat. Savol iltimos qisqa va mavzuga taalluqli bo'lsin. Buning uchun bizlar o'zgarish savol eting birinchi savolni. Savol demak, kursga bir kelgan domlalar o'zgargan bo'lsa, demak, uni rollarini belgilab berish. Kursdagi domlalarni rollarini belgilab berish kursdagi upravlayuvchi, ya'ni upravlayuvchi huquqi sizlarning zavodishi kafedraga berilgan. Zavodishi kafedra kurs ichida barcha o'zgarishlarni qilish huquqiga ega. Demak, agarda magistrlarning o'qituvchisi kurs o'zgargan bo'lsa, kafedra uni o'zgartirgan bo'lsa, kafedrani o'zi o'zgartirish mumkin. Masalan, bitta kafedraga 3-4 ta kurs biriktirilgan bo'lsa, mana 3-4 ta kursni hammasi upravlayuvchi zavodishi kafedrada login paroli bor. Uni profil orqali kirib, bemalol hammasida o'zgarishni qilsa bo'ladi. Bizga qilishimiz shart. Yana savollar bormi? Marhamat. Я просто говорю, можно оставить ресурсы там. А тесты вы обязаны обновлять каждый год. Может быть, у вас второй семестр занятия были, а они должны были прийти первый семестр. Может, из-за этого у них нет управляющей. Вы просто на мой телеграм напишите, я исправлю. Так, я на саволла. Саволла йома? Саволла йома са хулосала кисек боладым? Рахмат, Мурат Алексеевич. Демек, агар биринчи мана шу бугунги ахборот коммуникацион технологиялары bo'yicha mas'ullarga o'tkazilayotgan mana seminar treningi xulosalarini qilsak o'rtoqlar. Birinchi o'rinda mana dekanatlarga va dekan muallimlariga topshiriq sifatida bu seminar xulosalari. Birinchi shakllangan kontingentni dekan muallimlar har bitta o'zingizning kursingizda ko'rib chiqinglar. U faqat spiskani Murod Alirsalichga berdik bo'ldi emas. Modulga kirib o'zingizning kursingizning spiskasini o'zingiz ko'rib chiqing. Sababi texnik jihatdan bir yarimta familiya qolib ketgan bo'lishi mumkin. O'tgan yili kursdan kursga qolgan, o'zgargan, o'xshash familiya va hokazo. Bu zamdekanlarga topshiriq. Bu birinchisi, ikkinchisi raspisaniya. Raspisaniyani, demak, o'z yilida mana biz fakultetlarga zamdekanlarni bo'lib berganmiz. Har bitta zamdekanda 3 tadan kafedra. Har bittangiz kafedra bilan bog'lanib, raspisaniyani oldinglarmi? Raspisaniya bo'yicha shuni tashkil qildinglarmi? Buni bevosita udostoveritsiya qilish. Xo'p, undan keyingisi zavuchlarni har bittasi bilan mana biz har hafta o'tkazilgan o'sha koordinatsion kengash o'tkazgandek, mana shu zavuchlar bilan o'tkazadigan koordinatsion kengashi bevosita mana shu axborot texnologiya mas'ullari bilan birgalikda o'tkazish zamdekanlar. Bunda talabani bir hafta davomida o'zlashtirgan talabalarni o'zlashtirmagan talabalarning davomatini bevosita olib borish. Men o'z birinchi, ikkinchi, uchinchi bir hafta davomida har kuni o'qituvchilarni va o'quvchilarni davomatini bizdan so'rardi. Hozir so'ramayapti, chunki modul tizimini platformasini bizdan anaqasini oldi, parolini. Bevosita kirib ko'ryapti. Bugun menga savol berdi men o'zdan. Aslida modul platformasini 100% kiritilgan deyapsizlar. Bizga kirsak talabalarning o'zi yo'q boshqa degan savollar. Mana Murod aka
guvoh. Shuning uchun bu bo'yicha zandikarlar ishlash kerak. Birinchidan o'sha har bitta o'z yiliga biriktirilgan 3 tadan kafedrani xodimlari o'z vaqtida kirishi, raspisaniya va talaba kontingenti. Bu eng asosiysi. Sababi o'tgan safar biza o'tkazgan modul tizimida kafedra bilan zandikarning o'rtasida integratsiya yo'qolib qoldi-da, hali savollar kelib chiqdi. Kirmagan talaba nima bo'lish kerak, attestatsiyani qanday qilishimiz kerak va hokazo. Xo'p, endi kafedra mudirlariga men tavsiyalarim bor. Birinchi o'rinda, demak, kafedrani spiska qilib, o'sha kafedra spiskasining login parolini iltimos me'yoriy hujjatlarga raspichatga saqlab qo'yinglar. Chunki 55 ta kafedra bor. Bizda 800 dan oshiq o'qituvchi bor. Hammasi telefon qilyapti. Murod Ali Saylichga telefon qiladi, Musaxanovga telefon qiladi, menga telefon qiladi. Parolimni yo'qotib qo'ydim, nima qilishim kerak deydi. Bular kurglasutka faqat telefonga javob beryapti. Boshqa vazifalari ham bor. Shuning uchun kafedra login parollarini saqlab, spiskasini xuddi biz tasdiqlab qo'yamiz-ku. Mana kafedraning spiskasining familiyasi, yonida login parol tursin har doim kafedrada. Bu doimiy ishlatiladigan narsa. Endi yangi xodimlar. Mana shu 2-3 kun davomida juda ko'p yangi xodimlar olyapmiz. Birinchidan ular yosh pedagoglar maktabini o'tadi. Lekin hozir birinchi haftadan, ikkinchi haftadan ularga dars berdingizmi? Ularni spiske bo'yicha kafedraga xodim qabul qilingan 2 ta, 3 ta xodimni ro'yxat bilan, bular bilan saglasovat qilib olinglar. Hozir juda ham palaparchi ish bo'lib ketdi. Yangi xodimga bor Murod Alidan deydi, parolni olib kelgan deydi. Mani oldimga kirib Murod Alaga kim deydi? Nima qilasan desam, men ishga kiryotdim, parol olishim kerak deydi. Mana shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun iltimos, demak, xodimlarni spiskasini markazlashgan holda olish. Xo'p, video roliklar haqida gapirdik, seminarlar haqida gapirdik. Video roliklar, seminarlar. Mana Murod Ali Salich kecha vazifa berdilar, hurmatli rektorimiz. Bular ishladi, ertalabgacha hozir yetdi mana 100 ming gigabaytmi, qancha ma'lum. O'rtoqlar, shunday internetdan olib, YouTube'dan olib, shunday skachat qilib, daje skachat qilib ichida ko'rmasdan ham filmlarni qo'yib tashlagansizlar. Shuning uchun bu yerda mana asosiy narsa nima bo'ladi? Amaliy ko'nikmani ketma-ketligi, bajarilish video yozibsa o'sha. Eng asosiysi video ma'ruza yozibsa, video ma'ruzani qo'yishingiz mumkin. Qolgan har qanday seminarga taalluqli video film boshqa YouTube'ga qo'yib, ssilkasini qo'yinglar. Unaqa qilib zagruza qiladigan bo'lsak, 2 haftada modulimiz yana ishlamay qoladi, o'tgan galga o'xshagan bo'ladi. Endi mana video ma'ruzalarning ssilkalarini aytdilar. Siz birinchidan ssilkani grammatni joylashtirishni hamma o'rganish kerak, mana shu yerda o'tirganlar AKT. Bu bizni mana shu o'tirganlar har gal koordinatsion kengash bo'lganda yana kelaverasizlar. Bu birinchi seminar emas. Hali savol rasa ko'p bo'ladi, shunaqa. Endi Murod Ali Salichga topshiriq bo'ladi. Hali Alisher Aripov aytgan nima taklif juda o'rinli, haqiqatdan upravlyayshi degan o'rniga zafkafedra deb qo'ying. Nargisiga o'sha uchitil deganiga nimani zavuch, qolganlarga assistent va hokazo deb o'sha korreksiya qilib qo'yamiz nomlarini. Undan keyin yana dekanlarga topshiriq bo'ladi. O'quv bo'limi bilan birgalikda, demak, fanlarni nomlarini o'quv rejadagi bor va ularni qisqartma abbreviaturalarini bir xil qilib biz Murod Aliyevichga beramiz, bular joylashtiradi. Lekin integratsiya qilish kerak bo'lgan kafedralar bor. Hali xirurgiya, terapiya, gastal xirurgiya shunga o'xshagan kafedralarimiz bir xil fan, bir xil nomli, lekin ularni mavzularini, ichlarini, содержаниясы qanaqa? Uni kim tekshiradi? O'sha желудочный кровотечениеni bitta kafedra, ikkita kafedra bir xil beryapti, malikonikmi? Buni ham o'sha koordinatsionniy kengashda yoki bo'lmasa anaqada ko'rib bir xillashtirib qo'yishimiz kerak. Chunki talaba ikkita kafedraga borsa, ikki xil vazifa bilan bitta mavzuni o'qimaslik kerak. Tak, undan keyin kafedra mudirlariga yana topshiriq bo'ladi. E'lonlar doskasida hammamiz bir xil podxod qilaylik. Modulda e'lonlar doskasida birinchi o'rinda darj jadvali bo'lsin. Darj jadvali, demak, foydalanadigan adabiyotlar ro'yxati, oraliq va yakuni nazoratni, demak, asosan grafiklari va u yerda mayli qoloq talabalarining spiskasini ham qo'yib qo'ying. Mana mana shu 4 ta narsa bo'lish kerak. Hozir e'lonlarga bir xil o'quv dasturini ham kiritgan, PDF formatdagi namunaviy rejalarni kiritgan, me'yoriy hujjat, prezident qarorlarini ham qo'yib qo'yibdi. Ularni olib tashlanglar. E'lonlar talaba uchun. Mana kirganda e'lonlar doskasini ko'rardik-ku kafedrada. O'quv yangi o'quv rejasi, talabalarning kelishi va hokazo. Xuddi shu narsa bo'lish kerak e'lonlarda. Tak, PDF format haqida gapirdik, to'g'ri. Talabalarni vazifa berganda mana shu vazifani rasmga tushirib jo'nat demasdan turib, albatta bajargan ishingni PDF shaklida jo'nat deb aytishimiz kerak. Xo'p, ma'ruzalar haqida ko'p gapirdik. Mana ma'ruzalarni.
kafedralarga topshiriq, bu o'tgan yil ham berilgan topshiriq. Video ma'ruzalarini yaratish va ularni joylashtirish. Video va audio ma'ruzalarini. Mana hozir Baxtiyor O'rtamiz yaxshi savol berdi. 150 ta talaba bilan qanday shug'ollanamiz? Menda taklif. Mana bitta guruhga seminar o'tadigan bo'lsak, marhamat, seminar mazmunini qisqacha 10 minutlik qilib audiosini joylashtirib qo'yilikdi. Talaba keyin qolganiga savol bersin. O'qimay tushunmagan bo'lsa. Buni qilsak ham bo'ladi. A videolarni 15 minutlik, 20 minutlik o'sha biz o'qiyotgan 2 parani 4 ta video atrifga qilaylikda asosiy mazmunlarni video leksiyalarni qilib joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Keyin yana kafedraga asosan talab bu расписание bo'yicha dars o'tish. Ming afsuski расписание bo'yicha dars o'tilmaydi. Keyin u talabaga vazifa berganingizda u boshqa fan o'qiyotgan bo'ladi. Shuning uchun buni kafedra mudirlari albatta nazorat qilish kerak. Yana keyingi topshiriq kafedra mudirlariga login parolni o'zingizlar mustaqil o'zgartirmanglar. Bitta o'sha login parol bo'ldimi, oxirigacha bo'lsin. Va shu bugungi nima bo'yicha yig'ilish bo'yicha ertaga albatta hamma kafedra mudirlari kafedrada seminar o'tkazish kerak. Mana bugungi gaplar hammasi o'sha yangi olgan assistentimiz darajasigacha yetib borish kerak. Fanni boshlanish va tugash vaqti bo'yicha. Mana sikloviy fanlar bor. Sikloviy fanlar bor, skvaznoy fanlar bor. Sikloviy fanlarda sikl boshlangandan to oxirigacha fan to'liq ochiq bo'lsin. 5 kun bo'ladimi, 10 kun bo'ladimi? Bunda talabada o'zlashtirishda imkoniyat bo'ladi. Sikloviyda, skvaznoyda Murat Ali Salchetdi mana hafta davomida do'stib berish, haftalik do'stib berish dedi. Mana bitta mavzuga mayli bir hafta do'stib berib qo'ying. Talaba o'zlashtirmasa bugun ertaga o'zlashtirsin. Keyingi haftada yangi mavzu bo'ladi. Buni ham demak kafedra mudiri zavuch nazorat qilish kerak. Xo'p, endi xodimlar davomatini. Xodimlar davomati bo'yicha o'rtoqlar kafedra mudirlari mas'ul bo'lish kerak. O'tgan gal biz aytdikki, mana shu o'sha tabelni davomatga qaraymiz dedik. Bu haqiqatan serioz narsa. Bizga o'tgan safar savol berishdi, nimaga asosan sizlar pedagoglarga oylik to'layapsizlar deb. Izi qovatgani yo'q, faqat tabel yozyapmiz, lekin izi modulda qolish kerak. Buni nazorat qilasizlar. Keyin yana bitta katta iltimos va talab o'zingizlar bilib guruh tuzolmaysizlar. Modulda tuzilgan guruhni olinglar. Mana o'tgan gal talaba kelyapti. Vedomosda bahosi yo'q. Nimaga desa, boshqa guruhga tushib qolgan. Nimaga desa, darsda domladan iltimos qildim, boshqa guruhga qo'shib o'qitgan deydi. Shunaqalar bo'lmasin. Mustaqil ravishda talabani podgruppadan podgruppaga ko'chirish moduli ichida. Talabani gruppadan gruppaga ko'chirish mumkin emas. Bo'lishi mumkin. Talaba bugun kira olmadi, ertaga boshqa guruhpa bilan kiraman deb. Unga individual vazifa berdingiz, uni gruppasidagi familiyasiga baho qo'yib qo'ying. Mana mana shu chalkashliklar juda o'tgan gal bizani qiynadi. Chunki 15 ta 20 ta talabani na familiyasini topdik, na bahosini topdik. Viz kursi qidirishga to'g'ri keldi. Mana shu chalkashliklarni tushunmovchilikdan bo'lgan ko'plar. Ba'zi paytida nima bo'lgan? Shuning uchun mana mana shu narsalarga e'tibor beringlar. Endi yakuniy oral nazoratni markazlashgan holda deyildi. Meningcha modul tizimida bu birinchidan murakkab bo'ladi, ikkinchidan katta nimaga to'g'ri keladi. Shuning uchun buni hozircha fanni mazmundan kelib individuallashgan holda qilinadi. Endi yana bitta katta talab mana kafedrani o'tgan semestr yakuni bo'yicha, vedomstvolarini o'tgan guruhlarni har bittasini mani iltimosim guruhda guruhlar bo'yicha raspechatka qilib qo'yinglar kafedraga. Elektronni. Biz unaqa savirshensizga yetmadik. Bitta tizim bo'lib elektron baza o'chib ketib qolsa pamyatda hech narsa qolmaydi. O'tgan semestr yakuni bo'yicha barcha vedomstvolarni kafedrada saqlab qo'yinglar va elektronnisini hamda raspechatka qilib papka qilib qo'yinglar. Va bundan keyingi o'tayotgan guruhlarni vedomstvosini ham mana kafedra mas'ul. Mana juda ham qiynalyapmiz hozir stipendiya qilishga. 3 xil vedomstvo, 3 xil vedomstvo. Elektronni bizga modulda olgan vedomstvo boshqa. Boshqa. Talabani starsasi kelib men boshqa baho olganman deb boshqa bir elektron tizim ko'rsatyapti. Kafedra bergan qog'ozli vedomstvo umuman boshqa. Shuning uchun bitta yagona tizim bo'lish uchun kafedra o'sha yakuniy nazorat tugatdimi? Elektron vedomstvo modulda bo'ldimi? Hali Murat Aliyev salich aytgandek uni darrov Excelga transfer qilib saqlab qo'yish kerak, kafedraning arxivida tursin. Ertaga talaba keladimi, boshqa keladimi, hammaga bir xil vedomstvo bo'lsin. Vedomstvo bu o'rtoqlar tushunarli narsa, bu pulga taqaladi. Ertaga talaba bahom noto'g'ri bo'lib qolgan stipendiya olmadim desa, vez buyrug'ini o'zgartirishga. Biz hozir juda qattiq qiyinchilikka duch kelyapmiz. Vedomstvolarni kafedralar demak albatta qilish kerak. Yana bitta narsa, o'tgan yilgi modul bazasini tizimini baholash qildingizmi, guruh kirdimi, hammasini rezervni kopiya qilib kafedrada saqlash. Biz kafedrada 22 ta papka saqlardik. Bittadan o'sha nima deydi? Modul platformasini nimasiga o'xshagan
xartga o'xshagan anaqasini saqlasak juda yaxshi bo'lardi. Keyin yana bitta narsa, baholash tizimini bevosita bizga takomillashtirar ekanmiz. Albatta testlar tizimi vaziyatli masalalar doim takomillashish kerak. Doim takomillashish kerak. Ama bunu o'zgartirmasak bir xil test oladi, bir xil javob topib, hammasi bir-biriga rassilka qilib, darsga kirmagan 5 olaveradi. Demak, mana men shu asosiy menda bo'layotgan takliflar va bular nimalar. Endi modul tizimiga keladigan bo'lsak, bizni kafedra mudirlari yana iltimos bo'ladi va talab ko'p pedagoglarimiz hali ham karantin o'choqlarida, hali ham o'sha davolash profilaktika muassasalarida. Ularni guruhlarini agar yaqinda chiqadigan bo'lsa, bu haftaga qo'ymasdan turib shaxsiy ish rejasini rejalashtirish kerak. Aksariyati bu yerga chiqish kerak. Agar kimda kim vazirlikning buyrug'i bilan yoki qayerdadir ketadigan bo'lsa, albatta rektorat orqali bo'lsin. Chunki bizda spiska bo'yicha pedagoglarimiz boshqa, kimni qidirib qanaqa vazifa beradigan bo'lsak, u yoqda, u choqda, bu yoqda va hokazo. Hattoki mana Toshkent viloyatiga jalb qilingan kafedralarimizni hammasini kecha o'tgan kuni qaytardik joyiga. Shuning uchun davomat pedagoglarning davomati. Albatta o'z vaqtida o'z joyida bo'lish kerak. Yana bitta e'lon juda ham ko'p kafedralardan klinik koordinatorani bitirgan yosh pedagoglarni ishga olamiz deb bildirishnomalar kafedra mudirlaridan kelyapti. Albatta pedagoglar kerak. Men har birtasidan suhbat qilyapman, lekin ularni hali ishga oldik degani emas. Mana biz kecha hurmatli rektorimiz bilan gaplashdik, vazirlikka xat qilyapmiz. Vazirlikda bizga rasman buyruq bilan ruxsat bersa, ularni olamiz. Ularni olish uchun ular pedagogika kursini o'tish kerak. Pedagogik kursini tashkil qilmoqchimiz, shu yerda o'qitmoqchimiz, lekin unga ruxsat kerak. Shuning uchun adres arizani tashlab ketdi degan adil kadrda yig'ilib turibdi, ularga hali buyruq chiqqani yo'q. Agar mabodo vazirlik ruxsat bermay qolsa, unda muammolar tug'ilishi mumkin. Men adil kadr bilan gaplashdim, ularni arizalarini alohida yig'ayapti, ularga ruxsat bo'lgandan keyin markazlashgan holda, demak biz alohida buyruq chiqaramiz. Modul tizimi, masofaviy tizimda savollarimiz juda ham ko'p, o'zimiz ham bilmagan narsalarimiz ham ko'p. Biz doimiy elektron tizim orqali muloqot qilib ishlashimiz kerak. Marhamat, agar bitta qo'shimcha kimdadir gap bo'lsa, maqsadli bo'ladi. Laznadirich, majlisimizni birinchi qismi tugadi. Ha, yo, endi umar. Assalomu alaykum. Men ikkita qism qilishdan yiroqman. Birinchi navbatda men iltimos qilmoqchiman, hamma o'zini profilini ochib qo'ysin. 140 dan ziyod odam qatnashayotgan bo'lsa, hozir bor yo'q 100 ta qoldi. Yoki meni qabulxonamda ham bitta kafedra mudiri o'tiribdi. Ikki marta yetishdi unga. Ey, selektor o'tkazyapti, rektor. Men odamni qabul qilmayman. Bu behurmatlik. Yozildi, etildi. Oldimizda juda katta masalalar turibdi. Masala deganda bu Moodle tizimini o'zimdan masofaviy tizimni hech kim tayyormas ekan. Talabalar tayyor emas. Talabalarda imkoniyati ham chegaralangan. Imkoniyati bo'lsa ham qanaqadir qilib bo'lsa, shu masalasini hal qilsa-da tezroq shu masofaviy darsni tugatsa. Mani fikrim qalqonda mashinaqa bo'lib turibdi. Endi domlalarga keladigan bo'lsak, mana men o'zimdan boshlab larimiz dekan kafedra mudirlarimiz bilmaymiz hali buni xususiyatlarini nimaga mana savol tug'ilyapti nimaga gruppalar markazlashgan holda bizni shakllantira olmadik chunki dekanat vaqtida ro'yxat bera olmadi talabalar ro'yxati qaysi talaba kursdan kursga o'tdi ular nimaga bu ro'yxatni bera olmadi chunki o'quv bo'lim vaqtida vedomstvolarni shakllantirib taqdim eta olmadi. Nimaga taqdim eta olmadi? Kafedralar vaqtida ma'lumot bermagan. Mana shunaqa quruq bo'lib, aylanma bo'lib kafedradan boshlangan muammo hozir kelib yana kafedrada tugayapti. Bundan xulosa qilishimiz kerakki, biz hammamiz bitta yirik va bitta yagona organizmimiz. Agar har birimiz bir-birimizni eshitmasak, tushunmasak yoki hozirgi namuna tajriba bo'yicha aytaman, chiqib ketsak, fikrimizni aytamiz, chiqib ketamiz. Yo, kechirasizlar. Bu hammamiz qiladigan ishimiz. Juda og'ir holat, chunki o'zingizlar to'g'ri tushuninglar, kafedra sonidan chiqib masalalar xuddi shunaqa bo'ladi.
bizani bo'lim boshlig'imiz kasal bo'lib qoldi. Bu ham salbiy ta'sir qildi. Bir nechta xodimlarimiz mana hozir Shuhrat Abjalil chetdan ichkarida ishlayapti. Bu ham salbiy ta'sir qilyapti. Bularning hammasini qadamma qadam kasallarni sog'aytirish, kirganlarni chiqarib olishimiz kerak. Kafedra mudirlariga shu topshiriq, o'zingizlarni xodimingizga yetinglar. Muddati tugaydi-ku, endi hozir yulib olib chiqib keta olmaymiz, chunki hammasi byuro bilan kirgan. Muddati tugandan keyin hech kim cho'zdirishga haqqi yo'q. Bitta kafedra mudiri Teshayev Oktyabr Xullayevichi mendan rahbariyat so'radi, davlat rahbariyatidan. Toshkent viloyatidagi o'sha Nazarbek klinikasiga qosilla deb. Ularga endi ruxsat bermasak bo'lmasdi, chunki topshiriq bo'ldi. Qolganlar hammasi qadamma-qadam qaytish kerak. Endi yangilik mi bizga modul? Albatta yangilik, lekin biz apreldan ishlab boshladik. Apreldan faoliyat ko'rsatib, yangi o'quv yil kelganda xuddi yana xuddi yangitdan kirib kelgan odamga o'xshab muammoga duch bo'lib qolamiz. Bitta katta muammo bor ekan, men ham har kuni muloqot qilib shuni bilmanki, oldingi o'quv yilida o'qitgan talabalarimiz, ma'lumotlarimiz, o'sha barcha hujjatlar modulga tegishli. Ularni alohida saqlab qo'yish kerak ekan. Buni Murod ustalik tushuntirdilar, lekin buni qanaqa qilib yana qulayroq tushuntirsa bo'ladi. Balki prezentatsiya shaklida qadamma-qadam ko'rsatish kerakmi? O'rtoqlar, endi biz majburmiz hozir bir-birimizni masofaviy tushunishga. Mana hozir IT bo'yicha, AKT bo'yicha mutaxassislarni aynan litseyga yig'ib muloqot qilganimiz ham menimcha foydali bo'ldi. Bevosita savol berishga hozir majlis tugaydi, ularning yana savollari bor. Murod Teksalevich yana ular bilan muloqot qilishi mumkin. Bunga vaqt ayamasligimiz kerak, chunki modul tizimi bizning asosiy qurol bo'lib hisoblanadi. Bir nechta kafedralar aylandik. Kafedralarda ahvol har xil. Misol uchun bitta kafedraga kirsak, hamma o'zining xonasida o'tiribdi, dars o'tyapti. Eshigini qulab toki qulab, chunki hech kim xalaqit qilmasin, birovning ovozi eshitmasin, men ishlayapman. Xarasho, u yaxshi. Boshqa bir kafedraga borsak, u yerda hammasi o'z noutbukida o'tiribdi, lekin bitta xonada. Nimaga? Chunki mashhur internet yaxshi ovozda do'st bu yerda qilib qo'ydik. Endi bir xil kafedraga borsak, biz sifatli o'ta olmaymiz. Nimaga? Kompyuter yetishmaydi. Mana endi mana shu narsalarga bitta o'zimizni xulosam qilib olaylik, iltimos kafedra mudirlari. Birinchi navbatda mana e'lon qilindi, har bitta kafedra xodimi ishxonaga kelib, kafedra mudiri boshchiligida faoliyatni ko'rsatsin. Hozir tashkiliy masalalarimiz juda ko'p. Bu narsani qilaylik, birga ishlaylik, lekin barcha e'lon qilingan talablarni asosida epid vaziyatni hisobga olib, gigiyena shu maska taqish, masofa, kirganda isitmani o'lchash, qo'lni dezinfeksiya qilish hamma tartibni saqlab qolish kerak. Har bitta kafedra bu kichkina idora. Kafedra mudiri bevosita shunga mas'ul. Mas'ul kasal odamni ishga chiqarishga zo'r. Mana Sherali Sherikbayich nima bo'ldi? PCR topshiryapti. Bir chiqqan ekan положительный. Hozir manfiy, отрицательный chiqyapti. Lekin o'pkasida protsess bor, klinikasi bor. Nima qilish kerak? Albatta uni ishda ushlab o'tira olmaymiz. U ham kasallik manbai, ham o'zi kasal. Yoki mani kafedramda bir dotsentim PCR отрицательный chiqyapti. KTda o'zgarish bor. U aytdi, men kasalxonaga yotmayman, lekin men uydan ishlasam, chunki men kasallik manbai bo'lishi mumkin. Buni kim hal qiladi? Buni kafedra mudiri hal qiladi. Uyiga borib ishlamoqchimi? Marhamat, ishlasin. Agar obyektiv sabablarga ko'ra. Lekin aksariyat xodimlar ishxonada bo'lib, dars vaqtini boshlanishi tem bo'lib, biz hozir aytibmizki, juda qat'iy shu talab qo'yibmizki, administrator kafedra bo'yicha, bu kafedra mudiri va shu kafedra mudiri ishini o'zini butun kafedrani o'zi mas'ul bo'lib o'zi olib borish kerak o'rtoq. Keyin Shuhrat Abjalilov bilan mana Bozorboyev aytgan gaplari.
birdaniga bizani Moodle tizimimizda juda katta miqdorda ma'lumot paydo bo'lib qoldi. 100 minglab megabayt. Bir kun, 2 kun, 3 kunda. Haqiqatan bir hafta agar shunaqa yuklasak, yana qotib qoladi. Bu umuman to'g'ri bo'lmaydigan holatga kelib qoladi. Buni ikkita yo'nalishda ishlashni so'rayman. Har bitta kafedra mudiri 2 kun muddatda o'zini kafedrasidagi Moodle tizimidagi yuklangan ma'lumotni ko'rib, kerakmasini mutlaqo olib tashlab, to'g'ri kelmaydiganini. Agarda katta miqdorda ma'lumot bo'lsa, ularni YouTube'ga yuklatib, mana AKT anaqalar bor, xodimlar. YouTube'ga yuklatinglar-da, bu yerga havola qo'yib qo'yinglar, ssilka. O'zingizlarning saytingizga Moodle'da. Shunda bo'shashadi. İkinci yönelişi, Shuhrat Abjalilovich, ben sizden sorayman. Murad Ali Salihovich bilen, menga yana bitta bildirishnoma yozib kelasizlar, yoki bize alohida server olishimiz kerak, yangi, katta, yoki oxirgi marta qilgan ishimiz bu alohida pamet olganimiz, terabaytlar. Marhamat, tayyormiz, uni ham olishimiz kerak. Har xil holatga tayyor bo'lishimiz kerak. Bu yo'nalishda bevosita ishni davom ettirishni so'rayman. Keyin juda mas'uliyatli ishimiz bor. Bu mavzularni, fanni nomi, kafedrani qisqartirilgan nomlari hammasini unifikatsiya qilish. Hozirgi yetilgan taklif juda yaxshi bo'ldi. Buni markazlashgan holda o'quv bo'limidan, ya'ni Shuhrat Abjalil sizdan iltimos qilamiz. Markazlashgan holda tartibga solib bering va uchi hujjat bo'lib chiqsin bizdan. Farmoyish deysizmi, byuromi, rasmiy kafedra nomi, fanni nomini qilib beraylik. Shunga qarab, demak, kafedra mudirlari o'zini shu tartibga solishga imkoniyat bo'ladi. Endi boyagi taklif bo'yicha ograничение времени tekushim kontroli, joriy nazorat bo'yicha yaxshi muhokama bo'ldi. Mani fikrim, endi bu taklif, buni Shuhrat Abjalilovich rasmiylashtirish kerak. Keyingi darsigacha agarda shu joriy nazoratni amalga oshirsa, hisoblash mumkin bo'ladi. Nimaga sikl o'tadigan talaba o'sha kuni yo'qilish kerak, bir sutkada deyilyapti. Chunki ertasiga yangi mavzu. Nimaga anatomiya kafedra aytayotdi bir haftada mumkin? Chunki keyingi hafta unga darsga keladi. Marhamat, bu taklifni qo'llab-quvvatlasa mumkin va qilishimiz mumkin. Elektron jurnalga biz tayyor emasmiz. Buni hali ishlashimiz kerak. Keyingi seminarlarda yana bu masalaga qaytamiz. Hozir u narsani qila olmaymiz. Endi yana bitta masala ko'tarildi. Chatda ham keldi bu. NB va ikkila olgan talabalar to'g'risida. To'g'ri, 3 MB-gacha kafedra o'zi hal qiladi. Undan keyin dekanatga beradi. Lekin bizani xodim, shu guruhga dars olib borayotgan xodim ayni dars paytida shu guruhga mas'ul. Shuning uchun topishga harakat qilish kerak. Starsta orqalimi, Telegram kanal, telefon topinglar. Aniq, ravshan har yangi darsda tushuntiringlar. 3tadan ko'p NB dekanat uyog'iga chetlashtirilsa o'qishdan. U hech qanaqa bahona o'tmaydi. Kasal bo'ldim. Kasal bo'lgan bo'lsa spravka qilib bersin. Ishlayapman degan gaplarni umuman qabul qilish mumkin emas. Shuning uchun bu ham kafedra mudirlariga iltimos. Guruhga keldimi? Bitta Zoom'da uchrashib olinglar. Tanishib olinglar. Mana shunaqa bir nechta e'lonlarni kafedra mudiri etsin va ular o'zini savolini bersin. Aniq savol chiqadi. Bahonalar chiqadi. Shuni bartaraf etish bo'yicha yordam beringlar. Agar bizga qilishimiz kerak bo'lsa, bizga o'sha zahoti ma'lumot beringlar. Qilaylik. Yana qaytaraman, bu yangi tizim. Buni yaxshilamasak bo'lmaydi. Keyin mana kompyuter yetishmasligi bo'yicha kafedralar ma'lumot berdi-da, hozir sanab chiqdik. Bittada eng minimal talab qoplash uchun 150 dan ziyod kompyuter olishimiz kerak. Buni mutlaqo ilojisi yo'q, men buni aytib qo'yishim kerak. Chunki bilasizlar, bu yil kontraktni ham 10% ga kesib tashlayapti. Hozir masala turibdiki, domlalarning moyanasini to'lash. Mana
qo'shimchalar olasizlar 30-60% va hokazo. Domlalarning muayenasini to'lash masalasi turibdi. Shuning uchun bunaqa katta miqdorda biz ola olmaymiz. Shuning uchun mana men hozir taklif berdim. Bu ma'lumotni Telegramga tashishadi. Toshkent shahrida faoliyat ko'rsatayotgan bir nechta kompaniyalar bor. Ular noutbuk sotadi kreditga. Agar bize murojaat qilib katta miqdorda olamiz degan taklif bilan chiqsak, ular kreditda o'sha imtiyozli qilib berish mumkin ekan. 14-15%gacha. Bu yaxshi foiz. 3 million, 2.5 million turadigan noutbuk oyiga 400-500 ming to'lasangiz, 10 oyda yoki 1 yilda bu o'zingizniki bo'lib qoladi. Vaholanki, noutbuk bu bizani pedagog uchun bu qurol. Qurol pedagog o'zi xarid qilish kerak. Mana mana shunaqa taklif beryapman. Hozir biz kafedramizni o'zimizda ham shu ishni qilib boshladik. Nima uchun noutbuk? Chunki hozir gapirayotgandik-ku, talaba kechqurun ham kirishi mumkin, kechasi kirishi mumkin. Ish vaqtida emas-da. Marhamat, noutbuk oldingizda bo'lsin. U noutbukda siz ham uyda ishlay olasiz, ham ishxonada ishlay olasiz. Mana sizga imkoniyat. Hali biz bilmaymiz epid vaziyat nima bo'ladi. Kasallik ko'tarilib boshlasa, biz majbur bo'lamiz yana uyda karantinda o'tirishga. O'shanda albatta bizga juda yaxshi kerak bo'lgan bu noutbuk hisoblanadi. O'zingizni qurolingiz, o'zingizniki. Butun ma'lumotingiz ichida. Va o'sha bilan faoliyat ko'rsatish kerak deb o'ylayman. Endi bir nechta e'lonlarim bor edi. Birinchidan savolim bor. Shuhrat Abjalilovich. Birinchi kurs pedagoglarga qachon seminar tashkil qilamiz kredit modul bo'yicha? Biz men kelayotgan haftada tashkil qilamiz, lekin birinchi kurs pedagoglarini hali shtatga qarab to'liq biz shakllantirganimiz yo'q, chunki kafedralar ishga qabul qilish davom etyapti-da. Agarda bu kelayotgan haftaning oxirigacha shakllansa shtatimizdagi qolayotgan pedagoglar, biz kelayotgan haftada tashkillashtirishga tayyormiz. Xo'p. Shuni albatta o'zingiz nazoratga oling va bucha bir kun bo'lishi mumkin emas, chunki juda katta mavzu, o'tta kredit moduli tushuntiramiz, keyin u modulda qanaqa bo'ladi, dars o'tish, o'tta butun tizim ham boshqacha-ku, joriy nazorati ham, oralig'i ham, mana misol uchun bir nechta fanni yakuniy nazorati bitta bo'ladi. Chunki u modul. Shu nuqtai nazardan biz hamma tushunchalarni berib kafedralar tayinlanish kerak. Birdaniga bu yerda bizani seminar eshitib o'zgarib ish faoliyati ham boshqacha bo'lib qolmaydi-ku, katta ishda bu. Mana yana bitta masala Shuhrat Abjalilovich. Malaka oshirishda kim o'qiydi? Ya'ni biz kelishib oldik, Umid Ali Sherimda shottalar men ko'rdim. Ular katta guruh shakllantiryaptilar, onlayn guruh. Ularga biz Termiz filialidan ham kerak bo'lsa boshqa filiallardan umuman barcha xohlovchilar 500 tagacha bo'larkan, unga 36 soatlik dushanba kuni soat 14 dan boshlanadi va hafta mobaynida kunning 2:30 bo'ladi. Shu ro'yxatlar shakllantirildimi? Shuhrat Abjalilov, sizdan savol yoki Umid Ali Sherni kim javob beradi? Наверное, я отвечу. Ассаламу алейкум, Айсландер. Ассаламу алейкум. Мы сейчас собрали заявки, сделаем буйрок общий и кое-какие технические вопросы и разделим группы. В понедельник уже начнем. Да. Таклифим бор, кафедра мудрлари ҳам, заучлари ҳам қатнашинглар. Қатнашинглар, бу керак нарса. Нолдан бошлаб тушунтириб бошлайди. Кўп нарсани ўзи ичига кириб, ўрганиб билиб олбизади. Мен талаба бўлиб кириб кўрдим. Kirib ko'rdim, talaba bo'lishchi juda qulay ekan. Har bitta kursga kira olar, anaqa kafedrani modulligi fanni hammasini ichiga kirib chiqsa bo'lar ekan. Bu bilasizmi, biror bir tekshiruvchi shunaqa kirsa qanaqa savollar ko'p bo'ladi. Shuning uchun kafedra mudirlari ma'lumotga ega bo'lish uchun shu guruhda dushanba kundan qatnashishni taklif etaman. Endi Umid Ali Sherni faqatgina Murodali Isaliyevich emas. Chunki haqiqatdan ham bir xil terminologiyalar bor. Tushunmaymiz-da, mana 2 kundan beri
backup qilishim kerak, backup qilishim kerak deydilar. Nima ekan dedim, keyin so'radim. Backup deganingiz nima? Desam, bu o'sha oldingi ma'lumotni saqlab qolish, arxivirovni qilib qo'yish ekan. U shunaqa desa ham bo'ladi-ku. Endi bizlar kafedralarimiz ichida, mudirlarning ichida o'zi noldan boshlab shu narsani ma'lum bir darajaga chiqarib va yangiliklarni o'zi topvokallar bor. Mana misol uchun Alisher Aripovich taklif bo'ladi, gaplashing ular bilan. Shotdamiz Alisher Aripovich. Ma'ruzachi sifatida klinik kafedrani rahbari sifatida shu Moodle tizimi nima va qanaqa xususiyatlarga ega? Nima bilan foydalansak biz ko'proq imkoniyatlarini ishlatamiz? Alisher Aripovich. Shotdamisiz? Endi kafedra mudirlari bo'lsin, duvdim nima qilamiz? Kutamiz endi Alisher Aripovich. Он здесь же был? Да. А, Топкин. Так, Кейн, Мунаджат Усманна. Ассаламу алейкум, Ляз Надеждж. Ассаламу алейкум. Мунаджат Усманна, сіз уша фундаментал фарланы мысалы да. Енді бұ етілген гәп, демәк 2-3 күн вақтыз бар тәйілләніш іскереді, презентация қылып, батарсыл чүнтіріп, қанақы қысусиятлары, өзі сізам to'g'risini aytish kerak, bizani hech kim boshida o'rgatmadi. Yani endi o'zimiz samouchka bo'lib, endi bir-birimizni o'rgatadigan darajaga kelyapmiz. Bundan tashqari, Shuhrat Abjalilovich, kimni yana lozim topsangiz, kafedralardan o'zingiz, marhamat, qatnashingiz va boshqa. Shular bilan o'quv jadvalini qilish kerak bo'ladi. Xo'rasho? Xo'p. Так, endi keyingi masala umumolganda bitta narsani o'zimiz uchun qaror qilib qo'yaylik. Qayerda biror bir Moodle bo'yicha ma'lumotni oladigan, malakamizni oshiradigan imkoniyat bo'lsa, demak shunda qatnashishimiz kerak. Mana birinchisi Umid Alisherni o'tkazadi. Ikkinchisi o'tkazadi bu Litva JZ dasturi bo'yicha o'tdi ham, demak masofaviy ta'lim. Va undan keyin eng kattasi bizda bo'ladi, bu Sibirsk universitet bilan bir oylik Moodle tizimida 60 ta odamni o'qitish. Ularga biz akademiya tomonidan pul to'lashga tayyormiz. Hamma sharoitlarni qilib beramiz, faqat o'qinglar, hurmatli xodimlar, faqat o'qish kerak bo'ladi. Tak. Endi mana hozir aytib o'tildi, Toshkent viloyatidan xodimlarimiz qaytdi. Men uni vazir bilan kelishdim. Shu fursatdan foydalanib katta rahmat demoqchiman. Juda ko'p ish qilindi. O'ziga yarasha, o'ziga xos holatlar bo'ldi. Bugun bergan topshiriq ertangi topshiriqqa to'g'ri kelmay qoldi. Mana Alisher Sagdullayev tinmay hisobotni shaklini ham o'zgartirib yurdi, majbur bo'lib. Lekin shu jarayon o'tdi. Men juda yaxshi niyat qilib yuribmanki, yana kasallik ko'paymasa, demak bizani jalb qilishmaydi, o'zimizni ish bilan shug'ullanamiz. Shu munosabat bilan Shuhrat Abjalilovich, mana Alisher Sagdullayevga topshiriq bersak, u mas'ul bo'lgan farmoyishda ko'rsatilgan kafedralardan 19tamida kafedra, shu 19ta kafedradan 2tadan xodim belgilab berishsa kafedra mudirlari ularga premiya o'ylab chiqishimiz kerak, shu premiyani ham beraylik, ja bo'lmasa yo'l kirasini xarajatini qoplab beramiz shu holatda. Va bizni bir nechta guruh viloyatlarda yuribdi. Shuhrat Abjalilovich, esingizdan chiqib ketmadimi? Yo'q. Surxondaryo, Xorazm yuribdi. Mana men hozir parallelni anaqada qatnashyapman, katta selektorda bosh vazir o'rinbosari o'tkazyaptilar. Bu yerda ham juda iliq so'zlar bo'ldi. Xorazm viloyatida faoliyat ko'rsatayotgan xodimlar to'g'risida ularni qaytarish va xuddi shunaqa premiyaga tavsiya etish bo'yicha ishlanib borsangiz.
Alisher Sagdullayev mas'ul svodga. Okay, bitta bildirishnoma qilib berasiz. Umuman olganda gapirmoqchi bo'lgan gaplarim shu. Agarda kimda qanaqa savol bo'lsa yoki chiqish qilmoqchi bo'lsa, marhamat, men eshitishga tayyorman. Chatdagi munosabatlarni ham mana savollar. Noutbuk masalasida rektorimiz to'g'ri juda ham yaxshi taklif berdi. Agar amalga oshsa juda yaxshi bo'lar. Bu bo'yicha men topshiriq berdim yordamchimga. U hozir bir nechta takliflarni jamlab Telegram kanalga tashiydi. O'sha kanal orqali ma'lumotni olib, o'zingizlar xarid qilishingiz mumkin. Buni nimasi yaxshi? Noutbuk sizniki, pulini bir yilda berasiz. Mana mana shunaqa tizim ekan. Yana nima? Apreldan noutbuk shunaqa shaklda. Bu bilasizmi? Kimda o'sha noutbuk kompyuter yetmayotgan bo'lsa, shunaqa kafedralar bor, men o'zim ham ko'rdim. Hammasida bor. Kimniki noutbuk? Meniki deyapti. Men shunda ishlayapman de. Kompyuter olsak, kompyuterga elektrga tiqish kerak, kamera qo'yish kerak, mikrofon olish kerak. Bu juda murakkab masala. Marhamat, kafedrada bitta ikkita kompyuter yetadi. Qolgan hamma noutbukda ishlash kerak deb o'ylayman. Savollar bo'lmasa hammaga rahmat. O'zingizlarni asraylar. Yana bir bor eslatib o'tmoqchiman, hurmatli kafedra mudirlari. Kafedrada epidemiologik osoyishtalikka albatta mudirlar mas'ul xodimlarni umumiy ahvolini obyektiv aniqlagan baholash holda, demak, ishda yoki uyda ishlashni ta'minlab berishingizni so'rayman. Rahmat. Rahmat hammalarga, sog' bo'linglar. Rahmat.